Bu vaqt qarshi tarafdagilarni hayajonlantirish tashvishini chekayotgan Abu Jahl. Ey Xudo, agar mana shu Qur'on sening dargohingdan kelgan haqiqat bo'lsa, ustimizga samodan tosh yog'dirgin yoki bizlarga alamli azob keltirginchi. Anfol surasi 32-oyat. Der edi. Xuddi shu payt ikki kishini olib kelishdi. Ular Juzayfatul Yaman bilan uning otasi edi. Abu Jahl ularni boshdan oyoq kuzatar ekan, qayerga ketyapsizlar deb so'radi. Yasribga qayoqqa bo'lardi deyishdi ular. Yolg'on gapirmanglar. Sizlar Muhammadga yordamga boryapsizlar. Nega endi biz Yasribga ketyapmiz-ku? Menga qaranglar, dedi Abu Jahl. Hozir sizlar bilan pachakilashib o'tirishga vaqtim yo'q. Muhammadga yordam bermaslikka va to'g'ri Yasribga ketishlaringizga qasam ichinglar. Qo'yib yuboraman. Aks holda shu yerda yo'q o'ldiramiz. Qasam ichamiz, Muhammadga yordam bermay to'g'ri Yasribga ketamiz. Boringlar, ozodsizlar. Faqat shuni bilinglarki, agar ahdni buzsalaring, oqibati yomon bo'ladi. Abu Jahlning ko'zlari chaqnab turishidan bu so'zlar mutlaqo jiddiy ekanini bilsa bo'lar edi. Keyin esa ularni tutib turganlarga qarab, qo'yib yuboringlar, ketaversin deb buyurdi. Huzayfa bilan otasi oyoqlarini qo'lga olib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga chopishdi va yetib kelishgachgina nafas rostlashdi. Qurayshliklar tutib olib Abu Jahl bilan yuzlashtirilganini aytib, ammo Alloh biladi, biz sizga yordamga kelayotgan edik. Mana murodimizga yetdik deyishdi. Nabiy sarvar sallallohu alayhi vasallam janobimiz ularning ishlarini ma'qullamadilar. Tezda Madinaga qaytinglar. Ularga bergan so'zlaringizni ado etinglar deb buyurdilar. Biz esa mushriklarga qarshi Allohdan yordam so'raymiz. Huzayfa bilan otasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amrlari bilan Badrdan chiqishdi. Nihoyat ikkala qo'shin bir-biriga ancha yaqinlashdi. Mushriklar qo'shinidan ba'zilar musulmonlar qurshab olgan quduqdan suv ichgani kela boshlashdi. Shunda mu'minlar ularning yo'lini to'sishdi. Buni eshitib payg'ambarimiz alayhissalom oraga tushdilar. Qo'yinglar ichsin deb rozilik berdilar. Hatto mashhur Hakim ibn Hizom ham sheriklari bilan birga kelib suv ichib qaytdi. Shu orada Ansordan Xorisa ibn Suroqa quduq oldiga keldi, lekin u suv ichib ulgurmadi. Dushman tomonidan otilgan o'q Xorisaning bo'g'ziga sanchildi. Xorisa Ansorning ilk shahidi o'laroq shu yerda jon berdi. Badr jangi boshlandi hisob. Mushriklardan birinchi bo'lib Amir ibn Hadrami o'rtaga otildi. Unga qarshi Hazrat Umarning ozod qilingan xizmatkori Mihja chiqdi. Biroq Amir otgan o'q uni o'sha zahoti shahid etdi. Shunday qilib Amir akasining intiqomini olgan bo'ldi. Bu orada Quraysh qo'shinidan Asvat ibn Abdul Asad musulmonlarning quduqiga qarab yo'naldi. Albatta suv ichaman deb yoki quduqni barbod etaman deya qat'iy bel bog'lab kelardi. Qayerga borsa fitna fasod chiqarib yuradigan, olovga moy sepadigan bir odam ekani uning kelishidan shundoq bilinib turardi. Sal oldin kelganlarga hech kim hech nima demagan, suvlarini ichib ketishgan edi. Ammo bu odamning birontasi mening mushigimni pisht deya olmaydi. Osadiganimni osaman, so'yadiganimni so'yaman deyayotgandek bir alfozda xo'rozdek kikkayib kelishi hamiyatlariga tegdi. Hazrati Hamza qarshisiga chiqdi-da bir qilich solib oyog'ini kesib yubordi. Asvat Badrni boshiga ko'taradigan bir faryod ila o'zini yerga otdi. O'lsam ham qasamimni bajo keltirishga azm etganday tezlik ila o'rmalab kelib o'zini quduqqa tashladi. Ortidan shoshgan Hamzaning ikkinchi zarbasi ichish uchun hozirlangan quduqni unga mozor qildi.
oyog'idan va ikkinchi zarba yegan joyidan otilayotgan qonlar quduq suvini ichib bo'lmas holga keltirdi. Fitna fasod urug'i bo'lgan Asfatning o'limi ham insonlar uchun boshqacha bir bo'zg'onchilik bilan yakun topgan edi. Keyinroq uning jasadi quduqdan chiqarib tashlandi. Shu asnoda Quraysh lashkaridan 3 kishi o'rtaga chiqdi. "Yo Muhammad, marding bo'lsa bizga qarshi maydonga chiqar" deyishdi. Ulardan biri Utba ibn Robiya edi. Yonidagilar biri o'g'li Valid, ikkinchisi akasi Shayba. Ularga qarshi Ansordan 3 kishi chiqdi. Utba ulardan kimliklarini so'radi. Madina xalqidan ekanlarini bilgach, "Bizning sizlar bilan ishimiz yo'q. Orqangizga qaytib Makkaliklardan yuboringlar" deyishdi. Keyin baland ovoz bilan "Yo Muhammad, o'zimizning qavmdan tengimizni chiqar" deb baqirishdi. Abu Huzayfa o'rnidan turdi, to'g'ri harb maydoniga qarab yura boshladi. Holbuki qarshisida otasi, birodari va amakilaridan biri turishar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz darhol vaziyatga aralashdilar. "O'tir joyinga, ey Abu Huzayfa" dedilar. Bu amr Abu Huzayfani ortiga qaytardi va joyiga o'tirishga majbur etdi. Janobi Sarvar Koinot sallallohu alayhi vasallamning nigohlari ashabini bir-bir oralab chiqa boshladi. Maydondagilardan istagiga loyiq insonlarni axtardi. "Tur, ey Hamza, tur, ey Ubayda, tur, ey Ali" dedilar. Uchalalari darhol oyoqqa qalqishdi. Bular lashkar orasida janobi Rasululloh alayhissalomga eng yaqin aqrabo edilar. Hamza amakilari edi. Ubayda katta amakilari Xorisning o'g'li. Ali boshqa amakilari Abu Tolibning o'g'li. Bu 3 kishi barobar yurib maydonda kutayotganlarning qarshisidan joy olishdi. Ko'zlariga mag'rur tikilgani uchun kelganlarning kimligini yaxshi bilib bo'lmasdi. Har birlari raqiblarining kim ekanini so'rab oldilar. Utbaning qarshisida Ubayda, Validning qarshisida Ali, Shaybaning qarshisida esa Hamza turishardi. Hatto yosh jihatidan ham bir-birlariga teng kelib qolishgan edi. O'zaro tanishib olgandan so'ng jang boshlandi. Hamza bilan Ali raqiblarini bir qo'ldayoq jonsiz holga keltirib qo'yishdi. Utba bilan Ubayda esa bir-birlarini yaralashgan, o'ldirishmagan edi. Yordamga yetib kelgan Hamza bilan Alining qilichlari Utbaning boshidan bir yaltiradi-yu, lahza o'tar o'tmas Utba ham Badr tuproqlariga jonsiz dumalab tushdi. Mo'minlar baland ovozla takbir keltirishdi. "Alloh akbar, Alloh akbar." Badr sahrosi bu takbir sadolari quchog'ida tebrandi. Quraysh rahbarlaridan bo'lmiş Utba mulohazali, sulhparvar, yaxshilik sevar bir odam sifatida tanilgan edi. Shunday odam qaysarlik va hasadga botib, so'nggi nafasini Allohning rasuliga qarshi maydon o'qish, unga qarshi qilich ko'tarish bilan berdi. Abadiy saodatni qozona olishi uchun g'oyat ko'p xususiyatlari bo'lganiga qaramay, u bularga qiymat berishni bilmadi. Bevosita janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ning og'izlaridan eshitgani va eshitib titragani Qur'onning azamati qarshisida iymon keltirilishi lozim edi. U esa Abu Jahlning yonini oldi. Haqqa qarshi yo'lni ustun qo'ydi. Endi uning hayoti daftari yopildi. Ustiga Rasulullohga qarshi qilich ko'targani uchun o'ldirildi tarzida ilova yozilgan holda hisob-kitob manziliga olib ketildi. Abadiy falokatning yo'lovchisi bo'lganidan boshqa bir dalil izlashning hojati yo'q edi. Uning qo'shinni orqaga qaytarish yoki hech bo'lmaganda o'zi ayrilib ketish xususida ko'rsatgan harakati ajabo uning tinchlik sevar ekanidan edimi? Yo'qsa yaqinlashib kelayotgan ajal o'qining unga paydo qilgan qo'rquvdan edimi?
Bu savolga javob berishning endi hech qanday ahamiyati qolmadi. Utbaning qilichi Ubaydaning oyog'ini kesgan, kesilgan joydan qon bilan birga ilik oqardi. Uning rangi quv o'chib ketgan edi. Payg'ambarimiz oldilariga keltirilganida "Ya Rasululloh, men shahidmanmi?" deb so'rayib oldi. "Ha, shahidsan," dedilar Rasul akram. Endi Ubayda uchun oqayotgan qoni ham, chiqadigan joni ham alohida ahamiyat qozongandi. Alloh yo'lida halok bo'lgan shahidlar haqida "Bular o'liklar demangiz, yo'q, ular tiriklardir, lekin sizlar sezmaysizlar." Baqara surasi 154-oyat. Oyatida berilgan xushxabarni o'ylar. Olgan har nafasida abadiy saodat sari yana bir odim yaqinlashayotganini his etib turar edi. Jang qizish arafasida edi. İki taraf bir-biriga yana ham yaqinlashib kelaverdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam lashkarga qarab qisqa bir xitob qildilar. "Jonim qo'lida bo'lgan Allohga qasam ichamanki, bugun ular bilan urushgan, olg'a yurgan, qochmay sabr qilgan kishini hamda o'ldirilganlarni Alloh mutlaqo o'z jannatiga kirgizgay," dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz bu so'zlarni aytar ekanlar, qo'lidagi xurmoni yeyish bilan mashg'ul bo'lib turgan Umar ibn Humom, "Qanday yaxshi, demak, men bilan jannat orasida anavilarning meni o'ldirishidan boshqa hech narsa yo'q ekanda," dedi. Xurmoni otib yubordida qilichiga yopishib jang maydoniga sho'ng'idi. Bu asno Abu Jahl Quraysh qo'shinini g'ayratga keltirishga urinib baland ovozda va'z ayta boshladi. "Sizlar Utbaning, Validning, Shaybaning o'ldirilganiga parvo qilmanglar. Ular shoshilishdi. Asl jang qiladigan paytda bekordan bekorga jon berishdi. Ko'rarsizlar hali Muhammadni tutib arqonlab bog'laymiz. Har biringiz ulardan birini o'ldira olasiz, ammo sizlar hozir o'ldirmanglar, tiriklay tutinglar. Ularga dinlaridan yuz o'girib Lot va Uz." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ora-chira kappalariga kirar, sajdaga bosh qo'yib mavlolariga iltijo etar edilar. Jang endi qizayotgan bir paytda birov Abdurrahmon ibn Afni sekin turtganday bo'ldi. Qarasa bir o'spirin, "Amakijon, siz Abu Jahlni taniysizmi?" dedi u. "Taniyman, nima edi? Menga uni ko'rsating. Nima qilasan uni?" "O'ldiraman. Uning Rasululloh shanlariga yomon so'zlar aytganini, haqorat qilganini eshitdim. Jazosini bersam. U holda mendan ayrilma." Oradan 2 daqiqa ham o'tmagan edi. Boshqa tarafidan yana bir o'spirin Abu Jahlni so'radi. U bilan ham oralarida xuddi boyagiday savol-javob o'tdi. So'ng ikki taraf umumiy hujum bilan bir-biriga kirishib ketdi. Hamma o'z qarshisidagi odamga hujum qilar, urushar, yaralar yoki o'ldirar edi. Shu payt askarlar orasida goh o'nga, goh chapga qayrilib lashkarlarini jangga tashviq etayotgan Abu Jahlni ko'rgan Abdurrahmon yonidagi o'spirinlarga imladi. "Ana, sizlar so'rayotgan Abu Jahl shu odam bo'ladi," dedi uni ko'rsatib. Ikki o'smir go'yo bir-birlari bilan musobaqalashayotgandek o'sha yoqqa otildilar va Abu Jahl ila urusha ketdilar. Biroq Abu Jahl ikki hamlada yoq ikkalasini ketma-ket shahid etdi. Bulardan birining ismi Muazziz, ikkinchisiniki Af edi. Shu orada Amr ibn Jamuhning o'g'li Muaz jang asnosi Abu Jahlga duch kelib qoldi va bir zarba bilan Abu Jahlning oyog'ini chopib tashladi. Abu Jahl jon holatda faryod etib yerga yiqilar ekan, uning o'g'li Ikrima yordamga yetib keldi va Muazning qo'liga qilich soldi. Uning qo'li bir parcha terida osilib qoldi, ammo Muaz oqayotgan qoniga ham, chekayotgan og'rig'iga ham qaramay
jang qilishda davom etdi. Bir payt keldiki, osilib turgan qo'li unga xalaqit berayotganini ko'rdi. Egildi-da, likkillab turgan qo'lini oyog'i bilan oyog'i ostiga olib turib yelkasini kuch bilan siltadi. Qo'li uzilib tushdi. Qilichini ikkinchi qo'liga olib, yana düşman saflariga oralab ketdi. Abu Jahl esa endi o'rnidan turib jangni davom ettira oladigan holda emasdi. Shu asnoda Madinalik yigitlardan Muaz ibn Afro unga duch keldi. Abu Jahl yotgan yerida chirpirak bo'lib aylanar va faryod qilar edi. Yigit qilichini ko'tardi da Allohning dushmaniga mana shunaqasi yarashadi deb butun qilichi ila tushirdi. Abu Jahl endi faqat tipirchilar edi xolos. Muaz unga yana 3-4 qilich urdi. Nihoyat Abu Jahl qimirlamay ham, ovoz chiqarmay ham qoldi. Yigit buning ishi bitti deya u yerdan ayrildi. Shunday qilib Muazlardan biri uning oyog'ini chopgan, jang qila olmaydigan holga keltirgan bo'lsa, ikkinchisi uni naqd do'zaxning eshigigacha olib qo'ydi. Olamlarga rahmat o'laroq yuborilgan ulug' payg'ambarni haqorat etgan kimsaning jazosi ana shunday berilgan. U dunyoga kelganiga pushaymonlar qilib yarim o'lik, yarim tirik holda yotar edi. Endi bu yog'iga muozlarning ikkisi ham o'lishga tayyor edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yetkazgan xo'rliklarning mu'minlarga qilingan iskanjalarning intiqomini bir yo'la kufrning eng katta vakili bo'lmiş Abu Jahldan olgan edilar. Boshqa tarafda Rasulullohning amrlari bilan o'liklar va yaradorlar ichidan Abu Jahlni qidirishardi. Abdulloh ibn Mas'ud uni topgan paytda Abu Jahl so'nggi nafasini olayotgan edi. Darhol bo'yinni bosib, soqolidan ushlab tortdi. Abu Jahl ko'zlarini ochib, qarshisida bir paytlar o'zi mensimaydigan, hatto odam o'rnida ko'rmaydigan qo'y cho'ponni ko'rib, Ibn Mas'ud, ey Allohning dushmani, nihoyat Alloh seni mana shunday rasvo etibdi-ku, dedi. Abu Jahl zo'rg'a og'zini ochdi. Ey qo'y cho'poni, chiqish juda qiyin, juda qiya bir yerga chiqibsan. Menga aytchi, g'alaba qaysi tarafda, deb so'radi. Allohga va rasuliga iymon keltirganlarning tarafi g'olib kelyapti, dedi cho'pon. Gap bunday davom etishi mumkin emasdi. Hali atrofda bir-biriga nayza sanchayotgan, yiqilganlarni chopib tashlayotganlar bor edi. Qisqasi suhbat payti emasdi. Ibn Mas'ud uning boshidan sovutini chiqarishga urinarkan, Abu Jahl qimirlashga da holi kelmasdi. Qilich zarbalaridan badani tilim-tilim bo'lib ketgan edi. Nihoyat Ibn Mas'ud sovutni chiqardi da Abu Jahlning qilichini olib, bor kuchi bilan bo'yniga soldi. Abu Jahl bir tipirchilab jon bera qoldi. Shu onning o'zida yonboshida kutib turgan azob farishtalari azobning eng dahshatlisini tottirish uchun uning yuziga orqasiga urib, ruhini olib ketdilar. Endi bu dunyoda Abu Jahl yo'q. Dunyolarga farmon o'qish vasvasasi bilan Allohning rasuliga qarshi chiqib, hayoliga kelgan yaramasliklardan qaytmagan Abu Jahl shunday qilib Badr maydonida mag'lub o'laroq cho'zilib yotar edi. Bu xabar Rasulullohga ulkan bir mujda bo'ldi. Alloh taologa hamdu shukrlar aytib, yonlarida turganlarga bu millatning eng katta fir'avni mana shu edi, dedilar. Musulmonlar katta bir dushmandan xalos bo'ldilar. Makka hududida Rasulullohga va musulmonlarga qarshi undan kattaroq dushman yo'q edi. Umrini Allohning rasuliga va diniga dushman o'laroq o'tkazgan, bilmaganidan emas,
hasadi tufayli musulmon bo'lmagan, islom dinini u tug'ilgan kunlarda yo'q bo'g'ib tashlashga intilgan odamning o'zi Badr maydonida mana shu tarzda yo'q bo'ldi. Jang borgan sari qizib borar ekan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duolar va niyozlar bilan Parvardigorga qo'l ochib yolvorar, mu'minlarga nusrat ato etib, kofirlarning qalblariga qo'rquv solishini so'rar edilar. Qolaversa, mushriklar ma'naviy tarafdan ancha cho'kib qolishdi. Ko'kdan tushirilgan farishtalar ham ularni qisib, Allohning bo'yinlariga uringlar, barmoqlarini chopinglar degan amrini ado etishar edi. Mushriklar ruhiy jihatdan tushkunlikka tushib, moddiy tarafdan holsizlikka yo'liqib borardi. Mushriklarni o'zlarining adatlaricha ko'rib jasoratlangan mu'minlar esa bu jasoratning ortib borayotganini sezib turishar, qo'rquv nimaligini bilishmas edi. Go'yo qarshilariga faqat o'ldirilish, quvlanish va asir olinish uchun bir qushni yuborilgandek. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashobga qarata: "Ma'lumki, Hoshimiylardan ba'zilari va yana boshqa bir necha kishi bu jangda o'z istaklari bilan kelishmagan. Shu sababli Hoshimiy o'g'illaridan biriga, Abul Baxtariyga, Abbosga duch kelganlar uni o'ldirmasin" dedilar. Bu so'zlar Abu Huzayfaga og'ir botdi. Chunki bir oz avval o'ldirilgan, balki jasadlari hali sovib ulgurmagan Utba uning otasi, Valid akasi, Shayba amaksi edi. "Qanday yaxshi" deb pichirladi u. "Otalarimizni, akalarimizni, qabila a'zolarimizni o'ldiraylikda, Abbosga kelganda unga tegmaylik. Xudo haqqi, agar uchratsam bo'yniga qilich solganim bo'lsin." Abu Huzayfaning bu so'zlari og'izdan og'izga o'tib Rasulullohgacha yetib bordi. Yonlarida hech ayrilmagan Hazrat Umarga: "Nima deysan ey Abu Hafs? Alloh Rasulining amakisi qilich bilan o'ldiriladimi?" dedilar. Hazrat Umarning g'azabi ko'rinadi. G'azabi qaynadi. "Ruxsat bering, shu munofiqning bo'ynini uzib tashlayin ey Allohning rasuli" dedi. Biroq Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam Abu Huzayfaning munofiq emasligini, samimiy bir musulmon ekanini yaxshi bilardilar. Lekin o'rtada yanglish bir tushuncha bor edi. Eng yaqinlaridan biri to'la 3 kishining jang boshida yo'q, ko'zi oldida o'ldirilishi osonlikcha hazm qilinadigan voqea emasdi albatta. Bunday hayajonli damda ustiga ularning iymonsiz ketganlarining istirobi qo'shilib, Abu Huzayfa tuyg'ularini jilovlay olmay qoldi va ajabo, Hazrat Payg'ambar bu damda yaqinlariga qayg'u. Oddiy sharoitda Payg'ambarimizning qarindosh qayg'usida haqsizlik qilish holatiga tushmasliklarini yaxshi bilardi, chunki uning ishonchi shu edi. Ul zotning Alloh nomidan haq va adolatni yoyadigan payg'ambar ekanlariga ko'ngil qo'ygani uchun ham hamma narsani tashlab u zotning da'vatlarini qabul etgan edi. Shu boisdan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u munofiq emas deb aytdilar. Umayya ibn Xalaf endi tushovdan bo'shaldi. Uni zo'rlab Badrga olib kelgan va hech qo'yib yubormagan Abu Jahl jangda o'ldi. Endi bu yog'iga Makkaga qaytib ketishiga hech kim qarshilik qila olmaydi. Zotan hamma o'zi bilan o'zi ovora. Lekin ketishga musulmonlar izin berarmikanlar? Shu alfozda jang maydonidan boshini qutqarib olib chiqib keta olarmikan? Ochig'i, u bir jon bozorining o'rtasida edi. Chor tarafda ingrab yotgan jon berayotgan insonlar cho'zilib yotar, qochayotganlar, quvlayotganlar bor edi. Kimdir asir ushlaganini bog'lash bilan, kimdir yotqizilganini chopish bilan va qurolini olish bilan mashg'ul. Yaralanganlarning boshi yorilganlarning faryodlari osmonga ko'tarilar,
qonlar ichida cho'zilib qolgan tuyalarning, otlarning o'kirishlari insonga g'alati bir seskanish solar edi. Oqqan qonlar Badr maydonini qizilga bo'yadi. Hech kim tanimaydigan inson emas-da Umayya. Uni ko'rganlarida qo'yaveringlar, ketaversin u bechora deb tashlab qo'ymasdilar uni. Bir paytlar musulmonlarni qon qustirish savdosiga berilganini bilmaydigan odam yo'q. Qolaversa, bu kun Badr maydonida yurib bo'lmasdi. Xohlagan tarafga ketib bo'lmasdi. Har qadamda bir jasad, bir yaralangan inson yoki hayvon yotar edi. Bunday sharoitda qochish ham, quvlash ham qiyin. Qochayotganning oyog'i bir jasadga qoqilib yoki qonli tuproqqa sirg'anib, yustuban yiqilishi aniq. Quvlagan odam unga yetib olishi, tepasiga kelib o'ldirishi ham tayin. Yoki buning aksi bo'lishi ham mumkin. 2-3 odim narida baqirtira-baqirtira so'yilgan bir kallaga duch kelib, Umayyaning tizzalari qaltirab ketdi. Atrofni tutgan qon hidi uning vahimasiga vahima qo'shar edi. Bunday bir qassobxonadan jonini sog'lom qutqarish uchun Umayya butun dunyosini berishga tayyor edi. Axiri u o'g'li Alining qo'lidan tutdi. Biron qutulish yo'lini topish ilinjida keta boshlashdi. Birdan Abu Jahlning jasadiga duch kelishdi. Butun hayotining kin nafratini qo'shib jasadga tupurdi. O'zi bilgan eng bolaxonador so'kishlardan bir qanchasini yo'llab va u bilan shu tarz vidolashganidan so'ngra yana ilgari keta boshladi. Ota bola jang maydonining chekkasiga chiqib olishga harakat qilishar edi. Lekin harb maydoni tugamas, uning chek-chegarasi yo'qdek edi. Agar bir chekkaga chiqa olsa va qo'liga bironta tuyami yoki otmi ilinsa, o'zi bilardi. Darhol qaydasan Makka deya surib yuborgan, undan keyin bir emas, mingta Abu Jahl kelsa ham Makka tashqarisiga qadam bosmagan bo'lar edi. Ammo hozir qo'lidan tutgan o'g'li bilan jasadlarni aylanib yordam so'ragan yaradorlarga zarra parvo qilmay ketib borisharkan bir necha savutni ko'tarib olgan odamga ro'para kelib qolishdi. Uni ko'rgan zahoti Umayya sevinchdan aqldan oza yozdi. Umrida bunchalik sevingan emasdi. "Ey Abdu Amr!" deb chaqirishdan o'zini tiya olmadi. Odam o'zini eshitmaganga oldi. Umayya aqlini yig'ib olib yana qayta chaqirdi. "Ey Abdul Iloh, ey Abdul Iloh!" Odam bu safar o'girilib qaradi. Bu shubhasiz Abdurrahmon ibn Af edi. "Ye, senmisan ey Umayya?" dedi u. Umayya tanilganidan sevinib ketdi. "Qo'y u savutlaringni. Mening qo'limdan ushla. Men senga undan ham ko'prog'ini beraman." Hazrati Abdurrahmon o'ylab o'tirmay savutlarini tashladi. O'zi o'ldirgan odamlarning savut va qurollari edi bular. Bir chekkaga qo'yib, keyin yana jangga kirmoqchi bo'lib turgan edi. Umayya nafasini ancha rostladi. Necha yillardan beri bunchalik qo'rqqanini va uning ketidan bu darajada sevinganini eslolmaydi. Bu darajada dahshatli manzarani ko'rmaganiga qasam icha oladi. Hech qachon hayotidan bu qadar umidini ham uzmagan edi. Butun umr his etmagan pushaymonlikni bugun his qildi. O'zi doim maqtab kelgan Abu Jahlga nisbatan, hatto Muhammadga nisbatan tuyganidan ham ortiq nafrat va alam tuygan edi. Uning jasadiga tupurgan paytda his qilgan nafratni mabodo musulmonni ko'rsa yo unga tupursa ham his etmasdi. O'lim panjasida turgan yoqasini endi qutqardi hisob. Asirlik uning uchun hayotga yangidan tug'ilishdek bo'lardi. Ertaga istagancha fidya berib jonini qutqara oladi. U dunyo qadar mol sohibi edi. Bu mol o'zini
va o'g'lini qutqarish yo'lida sarflanmasa nimaga yaraydi axir? Hatto bunday bir kunda uni qutqarib qolgani uchun Abdul Iloh degani Abdurrahmonga istaganidan ham ortiqcha pul bera olardi. Ammo Yasriblik oshnasi Sa'd ibn Mo'z yetkazgan xabarga nima deyish kerak? Ilgaridan beri yolg'on gapirmasligini aniq bilgani Muhammad uni o'ldirilishini aytgan bo'lsa va shu onda uning bu odam tomonidan asir olingan bo'lsa, bu gal o'limdan qanday qutulib qolishi mumkin? Uni asir qilgan Abdurrahmon mabodo bir majburiyat ostida qolsa, o'zi payg'ambar deb ishongan va uning yo'lida hamma narsasini tark etgan zotga qarshi chiqib, Umayyaning tukiga ham tekkizmayman, u mening asirimdir deya olarmikan? Ammo ha, bir paytlar o'zi nihoyasiz aziyat u iskanjalar bilan qiynagan Bilol ham bor. Shu damda agar u ko'rib qolsa, boshiga yog'diradigan balolardan qutulishi amri mahol. Bilol borib Hazrati Muhammad alayhissalomga, bu odam meni rosa qiynagan, aziyatlar bergan, bulardan sizning ham xabaringiz bor, endi uni menga qo'yib bering deb qolsa-chi? Takror arosatda qoldi Umayya. Durustroq fikr yuritishga ham qodir emasdi. Bir ongina oldin dunyoning eng katta sevinchini his etgan bo'lsa, uning orqasidan hayotdan umidini uzgan odam holiga tushib qoldi. U o'zi sezmagan tarzda Abdurrahmonning qo'lini bor kuchi ila siqib unga yolvorib qaradi. Qo'yib yuborma, zinhor qo'yib yuborma mening qo'limni. Ey Abdul Iloh, mening sersut tuyalarim ko'p. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muazzinlari Bilon ibn Abu Raboh jang maydonida qo'lidan qilichi bilan bir o'nga, bir so'lga otilar, duch kelgani bilan olishib ketaverar edi. Yaxshi bir muazzin edi, ammo yaxshi bir jangchi hisoblanmasdi. Lekin shunga qaramay qarshisida Allohning dushmanlari, Rasulining dushmanlari turibdi. Musulmonlarga insondek hayot kechirishlariga yo'l qo'ymay kelayotgan Allohning nurini so'ndirish musobaqasiga kirishgan bir guruh ularga qarshi turishgan har qilich zarbasi ruhida yig'ilib qolgan va hech sug'urib tashlayolmaydigan istiroblariga, alamlariga bir darmondek kelar, ko'ngliga bir yengillik berar edi. Bu yo'lda o'ldirilsa, parchalansa, parcha-parcha qilinsa ham g'am chekmasdi. Lekin oxirgi bir orzuyi bor edi. U ham bo'lsa, Makkadaligida ming xil aziyat va jafolarni ravo ko'rgan va faqat Allohning birligiga ishongani uchungina ichida bo'lmas iskanjalarga solgan Umayya ibn Xalaf bilan yakkama-yakka urusha olish uning do'zax o'tinini eslatadigan katta vujudiga qilich urishning zavqini tortish, uni baqirtirib-baqirtirib o'ldirish. Mana shuni ham qila olsa, u uchun ish tamom. So'ngra Badr shahidlariga qo'shilib, ular kabi jon bersa ham g'am qayg'usi yo'q. Nima bo'lganda ham g'alabaning yuzi musulmonlarga kula boshladi. Bilol sevina-sevina bunday bir g'alabaning qurboni bo'lishga rozi edi. Faqat bir shart bilan: Umayyadan olish kerak bo'lgan qasosini shu maydonda, shu Badr sahrosida olsa bo'lgani. Ammo bu olamon, bu to'la-to'p orasida inson izlaganini topish juda qiyin, mushkul. Bir tasodif ila uchrashib qolish imkoni bor edi xolos. Bilol ora-chira: "Allohim, ko'rsat menga Umayyani, ko'rsat menga din dushmanini" deya niyoz qilib ulug' dargohga murojaat etardi. Birdan qarshisida qo'l ushlashib kelayotgan 3 kishini ko'rdi-yu, "Alloh akbar" deya baqirib yuborishdan o'zini tiya olmadi. Oldin ko'zlarini ishqaladi, keyin yana bir oz qaradi.
onasidan tug'ilganidan beri bu darajada hayajonlanmagan bo'lsa kerak. Hatto o'zi ozod qilib yuborilgan kun ham bunchalik sevinmagandir. Qarshisida 3 kishidan biri Umayya ibn Xalaf edi. U ortiq boshqalarga qaramasdi. Ular kim ekaniga ahamiyat ham yo'q edi unga. Bilolning zehni yillar avvalgi voqealarni yashin tezligida hayolidan o'tkazar ekan, Umayyaning yuzlariga uni ko'rib burishib ketdi. Shu onda Bilolning sevinchi kuchlimidi yoki Umayyaning qayg'usi kuchlimidi, yolg'iz Allohga ayon. Umayya bor kuchi bilan Abdurrahmonning qo'lini yana qattiqroq siqdi. Beixtiyor ravishda, sizning sutga ehtiyojingiz yo'qmi ey Abdul Iloh, dedi. Sizga mo'l ko'l sut beradigan bir poda tuya berishim mumkin. Faqat hayotimni qutqarsangiz bas, demoqchi edi u. Biroq ketma-ket Alloh Akbar, Alloh Akbar deya baqirib takbir aytib kelayotgan Bilolni hozir kim ham to'xtatadi yo jim qila oladi. Qo'lidagi qonga belangan qilichi bilan havoda yoylar chizayotgan Bilol, mana Allohning dushmani, kufrning qurboshisi Umayya ibn Xalaf, u endi mendan qutulmaydi deya baqirardi. Umayya go'dakdek sof bir shafqat istagandek ohangda Abdurrahmonga yolvoraman, bizni qo'yib yuborma der ekan, ko'zini Biloldan uzolmas edi. Bilol uchun o'ldirilishi juda zarur bo'lgan Umayya Abdurrahmon uchun yaxshigina manfaat manbai edi. Shu sababli u yo Umayyaning jasadi yo shu yerda qoladi, yo ey Bilol, bular mening asirlarim, ularga tega olmaysan. Tegmoq nima degani? Bilol unga tegmas ekanmi? To'g'ramchilab tashlaydi, etini parcha-parcha qiladi, jahannamga uloqtiradi. Ko'rgan u zulmlarining intiqonini olmasdan dunyoga kelganiga ming pushaymonlar yedirmasdan Umayyani o'z holiga tashlab, uzr, sening asiring ekanini bilmabman deb o'tib ketish Bilolning lug'atida yo'q. Bunday bir ishga tushida ham rozi bo'lmaydi. Abdurrahmonning nima degani yoki nima deyishining ahamiyati yo'q unga. Bor ovozi bilan bo'g'zidagi tomirlar yorilib ketar holatda, bu yoqqa kelinglar, Allohning dushmani Umayya ibn Xalaf bu yerda, u qutulsa men qutulmayman, deb baqira boshladi. Atrofda yuzlarcha har xil ovozlarning baland g'ovuri bo'lmaganida Bilolning tovushi Badr sahrosining narigi chekkasiga ham turganlarga ham eshitishlari mumkin edi. Shunga qaramay unga o'ngu so'ldan kelganlar Umayyaning atrofini o'rab olishdi. Abdurrahmon ibn Af bir narsalar demoqchi bo'lar edi-yu, ammo unga hech kim quloq solmasdi. U faqat hujum qilayotganlarga qarshi Umayyaning oldiga o'tib, ko'ksini kera olar edi. Nihoyat shunday qildi. Ammo orqadan, o'ngdan, so'ldan kelayotganlarga qarshi nima ham qila olardi? Bularning hammasini to'xtatib qolishning imkoni yo'q. Bu orada bir qilich zarbasi Umayyaning o'g'li Alining bir oyog'ini uzib tashladi. Bu achinarli holatni ko'rgan jigar porasining qonlar ichida yerga cho'zilganiga shohid bo'lgan Umayya nihoyat darajada nola bilan qichqirib yubordi. Abdurrahmon bunday nolali bir faryodni umri mobaynida eshitmagan edi. Bu vaziyatda hujum qilayotganlarga so'z o'qitish imkoni qolmadi. Sen endi o'zingning boshingni o'zing asra ey Umayya, bu yog'ini endi men eplay olmayman, dedi Abdurrahmon. Umayya uchun o'ngu so'ldan tahdid qilayotgan qilichlarga nishon bo'lishdan boshqa bir ish qolmadi. Dunyo ostin ustun bo'lsa ham foydasiz edi. Sal vaqt o'tmay katta bir daraxtdek vujudi qonlarga belanib yerga cho'zildi.
Mana senga bunisi ham ol mendan. Raboh o'g'li Biloldan deya hayqirgan bir ovozdan keyin tushirilgan oxirgi zarba Umayyaning ishini tugatdi. Umayyani Bilol ko'rib qolgan payt bilan nimtalangan jasadning oyoqlar ostidagi dumalagan vaqt orasida hech qancha fursat o'tmadi. Lekin shu ozgina fursat ichida Umayya bilan Bilolning zehnlaridan butun bir umr xotirasi kechgan edi. Sa'd ibn Mo'z yonida bir necha kishi bilan birga Sultoni Anbiyo janoblariga qo'riqchilik qilardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qayerga borsalar soyadek ergashib borar, ehtimoli bo'lgan hujumga qarshi hushyor turar edi. Mo'minlarning qo'shinidan ilk o'ldirilishi mo'ljallangan odam ham Rasululloh edilar. Mushriklardan biron kimsa bu Allohning rasuli unga tegish mumkin emas deyishni xayoliga ham keltirmasdi. Kapadan jangning qanday ketayotganini kuzatib turgan payg'ambarimiz Allohning va'dasi ro'yobga chiqqanini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Endi mu'minlar qochayotganlarning orqasidan tushishgan edi. Yetib olingani tutilib asirga olinardi. Ayni manzarani Sa'd ibn Mo'z ham ko'rib turardi. Ammo yuzidan xursand emasga o'xshar edi. Ey Sa'd, sen bu ishlardan shod ko'rinmayotgandeksan. Ha, ey Allohning rasuli, negadir ko'nglim g'ash. Bo'layotgan bu ishlar Allohning yordami bilan mushriklar ustidan qozonilgan ilk g'alabamizdir. Ularning asir olib o'tirmaslik kerakmidi dedi u. Albatta, bir tomondan yillar davomida mushriklarning mu'minlarga yetkazgan aql olmas qiynoqlarining xotirasi, ikkinchi tomondan iymonning kufr ustidan to'la g'olib kelishining sog'inchi Sa'd ibn Mo'zni shunday xulosaga olib kelgan edi. Ammo ishning uchinchi bir tomoni ham bor edi. U Rasulullohdagi buyuk shafqat hissi, ulkan sabr va bemisl tadbirdir. Sa'd umri davomida bu jihatlarga hali ko'p bor guvoh bo'lajak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ldirmanglar degan kishilaridan biri Abdulbaxtari edi. Musulmonlarga qarshi haddan tashqari bir harakat qilmagan inson edi. Hatto Qurayshliklarning payg'ambarimizga qarshi uyushtirgan qatag'onining kech bo'lsa-da buzilishidan Abdulbaxtarining hissasi bor edi. Uning bu yaxshiligini unutmagan payg'ambarimiz ana shunday bir af chiqardilar. Madinalik mu'minlardan mujazzar urush nihoyasida bir tuya ostiga jang maydonini tark etayotganini ikki kishiga duch keldi. Bulardan biri Abdulbaxtari edi, oldilaridan to'sdi. Endi qutulay deganda tutilishgan edi ular. Sen Abdulbaxtari emasmisan deb so'radi mujazzar. Ha, to'g'ri topding. Rasululloh Abdulbaxtarini ko'rsalaringiz o'ldirmanglar dedilar. Shuning uchun ozodsan, ketaver dedi. Xo'sh, o'rtog'imchi, nima bo'ladi u? Xudo haqqi, payg'ambarimiz bu imtiyozni faqat senga berdilar, boshqaga emas. Abdulbaxtarining yuzi burishdi. Men do'stimdan ayrila olmayman. Yo birga ketaman, yo birga o'lishga roziman. Makka ayollarining o'zining hayotini deb do'stini tashlab ketibdi-da degan ta'nalariga eshitishdi, toqatim yo'q dedi. Mujazzar Abdulbaxtarining bu vafodorona harakatiga javoban, mayli, sizlarni ko'rmadim, hisob, yo'llaringiz ochiq, ketaveringlar deya olmadi. Abdulbaxtari ham do'stini tashlab ketishi o'ziga ep ko'rmadi. Hazrati payg'ambarimizning amrlarini bajarish va Abdulbaxtari bilan urushmaslik yo'lida mujazzarning qilgan g'ayrati foyda bermadi. Natijada qilichlar yalang'ochlandi. Abdulbaxtari nomuslik kishi, do'stini tashlab ketmaydi. Yo o'ladi, yoxud boshqa biron
yo'lini topadi ma'nosidagi bir bayt o'qib tuyadan tushdi. Jang boshlandi. Qilichlar ishga tushdi. Bu kichikkina jang Abul Baxtari bilan do'sti Junoda qonlariga belanib yerga qulashlari bilan natijalandi. Urush nihoyalab qolgan edi. Qurayshliklar qo'lingni tut Makka deya jon xalqida qochishardi. Urush boshlanmasdanoq avval bir hovuchgina bo'lib ko'ringan musulmonlardan qanday qilib yengilishganini o'ylab tagiga yeta olishmas edi. Orqalaridan quvlab kelgan musulmonlar ushlaganlarini asir olib qaytishar edi. Boshqa qism musulmonlar esa ular tashlab qochgan g'animatlarni to'plash bilan mashg'ul. Avval ham ishorat etilganidek Sa'd ibn Muoz boshchiligidagi guruh jang bitganiga qaramay har ehtimolga qarshi Rasululloh janobimizning qo'riqchiligi vazifasini bajarmoqda edi. Hazrati Abu Bakr bilan Umar butun jang davomida janobimiz sallallohu alayhi vasallamning yonlaridan hech ayrilmadilar. Shu yerda bir muammo chiqdi. O'ljalarning qanday taqsimlanishi masalasi ko'tarildi. O'lja to'plaganlar bizga ko'proq tegishi kerak degan g'oyani ilgari surishsa, mushriklarni quvlaganlar biz bo'lmaganimizda g'animat to'plashga imkon toparmidingizlar deyishar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qo'riqlab turganlar esa bizning ham haqqimiz oz emas deb bahslashishar edi. Janobi Sarvar olam sollallohu alayhi vasallam masala kattalashmasidan burun yopilishi uchun kelgusida tushishi ehtimoli bo'lgan bir vahiy ila bu ishni hal etishni munosib ko'rganlarini so'ylashlari bilan ovozlar kesildi. Ya'ni hozircha o'ljalar bir joyga turadi, keyinroq janobi haq qanday yo'l ko'rsatsa unga ko'ra harakat qilinadi. Yo Rasululloh, sizdan bir iltimosim bor deb qoldi Sa'd ibn Abu Waqqos. Nima ekan u istaging? Mana shu qilichni menga bersangiz. U o'ljalar orasiga qaraganda ko'zlarini o'ynatib turgan bir qilichni ko'rsatayotgan edi. Ammo janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu taklifni o'rinli ko'rmadilar. Bu qilich na seningdir va na menikidir. Ey Sa'd, o'lja taqsimida chekinga tushsa olarsan dedilar. Sa'd u yerdan ketdi. Ish u istagandek bo'lmadi. Zotan bir qilich edi u istagani. Bu jangda u bir emas, 10 qilichga loyiq qahramonliklar ko'rsatdi. Bunday qilichga ega bo'lganidan keyin ham uni uyiga bezak qilmoqchi emasdi. Yana Alloh yo'lida ishlatishda yanada dushmanga qarshi u bilan solishni o'ylardi. Qisqasi, Sa'd bu qilichning haqqini munosib tarzda qaytaradigan, bu qilich egasini topmabdi, degizmaydigan bir yigit edi. O'zi ilk musulmonlardan bugunga qadar bu yo'lda g'oyat ko'p mashaqqatlar chekkan, devonadek sevgani onasini ham islom dinidan qaytasan degani uchun rad etgan. Hatto bu masalada unga aloqador oyatlar ham tushgan. Bu oyatlarda kelgan amrni hujjat tutib Sa'd onasiga yana barcha onalarga ko'rsatiladigan hurmatni, ikromni ko'rsatgan. Lekin dinining amrlarini ham eng samimiy tushunchalar ostida ado etgan. Holbuki istagani yolg'iz bir qilich edi. Hech bo'lmasa o'ljadan chekiga tushadigan ulush o'rniga shu qilich berilsa bo'lardi. Bu kabi o'y xayollar Sa'd ibn Abu Waqqosni takror janobi Rasululloh ning payg'ambarimizning huzurlariga keltirdi. Yo Rasululloh, shu qilichni sizdan o'tinib so'rayman dedi takror. Ey Sa'd, bu qilich na senikidir, na meniki, o'lja tarqatishda hissangga tushsa olarsan degan javobni eshitdi yana. Bu dafa Sa'd pushaymon bo'ldi. Ado etilmaydigan narsani taklif etganiga endi ishondi. Bo'lmasa, janobi Rasululloh uni tugul
boshqa har qanday insonni ham rad etolmasliklarini bilardi. Ko'nglidan ish qilib Alloh bu harakatimga bir jazo tayin etmasaydi degan hadik xavotir kechdi. Musulmonlar shahidlarini bittama-bittadan topdilar. Jami 13 kishi shahid ketgan. Sa'd ibn Abu Vaqqosning ukasi Umayr hamda Badr jangida qatnashish uchun otasi bilan qura tashlashgan Sa'd ibn Haysama ham shahidlar orasida edi. Utba ibn Robiyadan jarohat olgan Ubayda ibn Horisning ahvoli ham borgan sari og'irlashmoqda. Men ham shahidmanmi yo Rasululloh degan savoliga ha javobini olganiga qaraganda u foniy dunyoga qaytish imkoni yo'q edi hisob. Ammo o'lishni ham istaydigan holda emasdi. Shahidlar janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amrlariga muvofiq Badrga dafin etildi. Mushriklarning o'ligi 60 dan ortardi. Kufrning boshlig'i Abu Jahldan tortib Qurayshning rahbarlaridan allaqanchasi endi hayotda emasdi. Qo'lga tushirilgan asirlarning hisobi ham 70 dan ko'p edi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari Abbos, kuyovlari Abul Os, Hazrati Alining akasi Oqil, Qurayshning mashhur xatibi va dongdor odami bo'lgan Suhayl ibn Amr yana Rasulullohga dushmanliklari ila nom qozongan Uqba ibn Abu Muayt ila Nadir ibn Horis kabi kishilar qo'llari bog'liq holda taqdirlarini kutib turishardi. Badr maydonida sochilib yotgan buncha jasad shunday ochiqda tashlab qo'yilmasdi albatta. Bu ishlardan keyin Qurayshdan bir kimsa kelib ularni ko'mishi ham darg'umon. Shu sababdan ertasi kuni o'sha atrofdagi katta bir chuqurlikka jasadlarni ko'mish amr qilindi. İlk keltirilgan jasad Utba ibn Robiyaniki edi. Abu Huzayfa otasining ko'milish jarayonini yuragi uzilib, mag'zun bir qiyofada, parishon bir ko'ngil ila ko'rib turdi. "Xafamisan, ey Abu Huzayfa?" deb so'radilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Abu Huzayfa boshini ko'tardi. "Otam es-xushli hodisalarning tadbirini olishni biladigan, yaxshilik sevar bir odam edi. Mana shu xususiyatlari uni asta-sekin islom diniga olib keladi deb umid qilardim. Buning aksi bo'laroq kofir holida o'lim topib ketgani meni eziyapti." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Huzayfani duo qilib yo'llariga ketdilar. Abu Huzayfa otasi o'ldirilgan joyga yana bir bor boqdi. Bir kun burun Utba ibn Robiya jon beradigan joy mana shu yerdir deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rsatganlari joyda edi. Undan nari ham beri ham emasdi. Boshqa mushriklar ham bir-bir keltirildi, chuqurga tashlandi. Shu tariqa 24-chi jasad qo'yilgach, ustiga tuproq tortish amri berildi. Umayya ibn Xalafning jasadi shishib ketgan edi. Aslida ham besonaqay bo'lgan vujudi shishganidan keyin yanada g'alati bir holga tushibdi. Zarxana ham yechmasdan o'lgan joyida qoldirishdi. Ustiga tuproq tortishdi. Boshqa jasadlar bittadan ikkitadan qilib atrofidagi chuqurlarga ko'mildi. U kecha o'sha yerda qolindi. 3-chi kun tongda yo'lga otlana boshlashdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulovlarini hozirlashni buyurdilar. So'ng qayoqqadir keta boshladilar. Bir necha odam ortlaridan ergashdi. O'zlarining bir ishlari bilan ketayotgan bo'lsalar kerak deb o'ylashdi boshqalari. Janobimiz jasadlar ila to'ldirilgan chuqur boshiga keldilar. O'sha yerda to'xtadilar. Go'rdagilarga qarata, "Ey ahli qolib!" deya xitob qildilar. So'ngra chuqurga ko'milganlarni birma-bir otini aytib chaqira boshladilar. Orqalarida turganlar hayratla qotishgan edi.
Ey Utba ibn Rabiya, ey Şayba ibn Rabiya, ey Umayya ibn Halaf, ey Abu Cahl ibn Hişam, sizler Rabbiniz kılgın tahtidinin haq ekanını endi bildilaringiz mi? Men Rabbimning menga qilgan va'dasini haq topdim. Sizlar payg'ambaringizga qarshi juda yomon ishlar qildingiz. Meni sizlar yolg'onchi hisobladingiz. Biroq odamlar meni tasdiq ettilar. Sizlar meni yurtimdan zo'rlab chiqardingiz. Odamlar bag'irlariga bostilar. Sizlar menga qarshi urushga chiqdingiz. Odamlar menga yordam qildilar. Shu onda Allohga va Rasuliga iymon keltirgan kishilar sifatida o'lishni istarmidingiz? Ha, endi sizlar Robbingizning taqdirini haqiqiy ma'nosida topdingizmi? Topdingizmi? Men Robbimning menga oid va'dasini haq topdim. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'zlarini shu yerda to'xtatdilar. Bu xitobni orqada hayrat va hayajon ichra tinglab turganlardan Hazrat Umar roziyallohu anhu o'zini tuta olmadi. Ey Allohning payg'ambari, bu sasigan jasadlarga gapiryapsizmi? Ular o'lib ketmaganmidilar dedi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam unga holat sen o'ylagandek emasdir degan ma'noda qarab, sizlar mening ovozimni ulardan yaxshiroq eshityapmiz deb o'ylamanglar, ammo menga javob berishga ularning qurblari yetmaydi deya marhamat ettilar. So'ngra ortlariga qaytdilar, ulovlarining yoniga keldilar va yurish amrini berdilar. Badrda tirik qolgan mushriklar kecha kunduz Makkaga qarab yo'l yurdilar. Eng avval Husaym Haysuman degan kishi edi. Lashkar ketganidan beri ulardan bir xabar ololmagan, ammo 100% ishonch ila zafar mujdasini kutib yashaganlar Haysumanning parishon bir holda shaharga kirib kelganini ko'rib, ko'ngillariga vahima oraladi. Qanday xabarlar keltirding, ey Haysuman? Deyishdi, bizga tushuntir. Haysuman atrofini o'rab olganlarga shunday bir ko'z qarash qildiki, go'yo bu bilan men sizlarga nimani ham tushuntiraman, holimdan o'zlaring anglab olmayapsizlarmi deya yotgandek bo'ldi. Ammo mushriklar baribir o'zlari orzulagan javobni kutishar, Muhammadning holini parishon qilib qaytdik. O'zimiz qay ahvolda kelgan bo'lsak-da, biz g'alaba qildik deyishini istashar edi. Nihoyat Haysuman tilga kirdi. Utba ibn Robiya o'ldirildi, Shayba o'ldirildi, Abul Hakam, ya'ni Abu Jahl o'ldirildi deya bir-bir sanashga tushib ketdi. Nimalar deyayotganingni o'zing bilasanmi? Senga bir balo bo'lmaganmi ish qilib? Haysuman ularning savollariga parvo qilmas, hamon falonchi o'ldirildi, qismadonchi o'ldirildi deya sanar edi. Xo'p, Umayya ibn Halafchi o'ldirildi, Abul Baxtariychi o'ldirildi. Har kim esiga kelib qolgan odamni so'rar, u esa birgina so'z ila o'ldirildi deya javob qilar edi. Bu darajada vahimali oqibatni hech kim kutmagan edi. Kunlar o'tgan sayin qat'iy bir g'alabani kutib yashar. İlk hushini yig'ib olgan kishi Umayya ibn Halafning o'g'li Safvon bo'ldi. U sal ilgarida Hijr degan joyda o'tirgan edi. Yonidagilarga past ovozda shivirladi. Bu odam esini yeb qo'ygan ko'rinadi. Meni so'ringlarchi, nima derkin, ko'ramiz. Hozirgi vaziyatda bundan ma'qul yo'l yo'q edi ham. Ichlaridan biri kelib so'radi. Xo'p, Safvon ibn Umayyadan xabar bormi? U ham o'ldirilgan bo'lmasin tag'in. Haysuman o'girildi. Hijr tarafga boqdi va anavi yerda devor tepasida o'tiribdi dedi. Endi uni birov telba deya olmasdi. Yolg'on so'ylamayotgan bo'lsa, unda qat'iyan mag'lub bo'lganlariga ishonishga to'g'ri kelardi. Menga qara dedi birovi. Agar bizni aldayotgan bo'lsang, holinga voy. So'ngra
Kaba atrofini o'ragan butlarga ishora qildi. Hamma butlarning la'nati boshinga yog'ilsin. Haysuman so'zini qisqa qildi. Bularning va yana men bilmagan ilohlarning holiga qasam ichamanki, aytganlarim to'g'ridir. Mening bu so'zlarimga yaqin orada o'zlaringiz ham ishonch hosil qilasizlar. Makka'ga birinchilardan bo'lib qaytib kelganlar orasida janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amakilaridan Xorisning o'g'li Abu Sufyon ham bor edi. Har ehtimolga qarshi undan ham so'rab ko'rilsa zarar qilmaydi. Chunki hech kim Haysuman keltirgan xabarga ishonishni istamas, hamma zafardan so'z ochilishini orzu qilar edi. Ular so'ramagan taqdirlarida ham Abu Sufyon jim o'tirmas edi. Nima yangiliklar bor, ey Abu Sufyon? Abu Sufyon so'zni cho'zib o'tirmadi. Zotan arablar ezmalikni yoqtirishmas edi. Vallohi, biz Muhammadning lashkariga ro'baro kelganda ular bilan urusha olmadik. Butkul o'zgarib qolgandek edik. Ular esa jon oluvchilardek kimimizni o'ldirdilar, kimimizni asir qildilar. Hech kimdan ayb yo qabohat topmoqchi emasman, ammo shunisi haqiqatki, biz yer bilan ko'k orasida kulrang otlarga mingan porloq yuzli turli tuman notanish suvorilar bilan qarshilashdik. Vallohi hech kim ularning hammasiga dosh berolmas, bir narsa ham qila olmas edi. Mayli, Utba, Shayba, Abul Hakam kabi ulug'larimizni o'ldi deb eshitdik, shu to'g'rimi? Abu Sufyon, sizlar nimani so'rayotirsiz degan kabi qaradi va har biri ko'zimiz o'ngida o'ldirildi dedi. Abu Sufyonning ortidan kelganlar ham ayni voqeani hikoya qilishdi. Ular anglamagan, kalavaning uchini topmagan joyi shu ediki, muhorabadan oldin bir hovuchgina ko'ringan tayyorgarligi ham imkon qadar bir askariy qism qarshisida harbiy tayyorgarligi puxta katta bir lashkar qanday qilib bu qadar parishon bo'ldi. Hodisaning bu jihatini o'rganganlar biz eng kamida ulardan 5 barobar ko'p edik deyishardi. Makka endi jiddiy bir motam havosi ila cho'lg'andi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning lashkarlari Badr jangidan so'ng to'g'ri Madinaga qarab yo'l oldi. Kechani Usayl vodiyida o'tkazishdi. O'sha tun janobi payg'ambarning uyqulari kelmadi. Sahobiylari so'rashdi. Nimaga uxlamayapsiz, yo Rasululloh? Qulog'imning tagida Abbos amakim ingraganday bo'lyapti, deb javob qildilar. Rasul akram. So'ragan kishi indamay u yerdan turib ketdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, Sultoni Anbiyoga bu ingroq eshitilmay qoldi. Sababini so'radilar. Abbosning quloqlari yechilganini aytishdi. Unda boshqa asirlarning ham bog'lari bo'shatilsin deb amr qildilar. Ertasi tongda asirlar janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga keltirildi. Islomning bosh dushmanlaridan Nadir ibn Xoris janobi payg'ambarning iltifotlariga arzimas edi. Ichiga o'lim qo'rquvi tushdi. Anchadan beri yaxshi taniydigan Mus'ab ibn Umayrga yo'l borishga tushdi. Menga ham sheriklarimga ham ko'rsatilgandek iltifot ko'rsatishini do'stingdan rijo qilib ber. Nadir bir zamonlar Habashistondan qaytgan va o'zlarini himoya qila oladigan bir odam axtargan Mus'ab ibn Umayrni himoyasiga olgan va shaharga bemalol kirib kelishini ta'minlagan edi. Endi o'sha kunlarni eslatib Mus'abning yordamchi bo'lishini xohlardi. Ammo Nadirning yaxshiligidan yomonligi ortiq. U yetkazgan azob-uqubatlarni hech narsa ila o'lchab bo'lmasdi. Mus'ab unga shularni eslatdi. Kirdikorlarini sanadi. Lekin Nadir mazlum bir odam kabi ilgarigi zamonlarda obro' e'tibor ila yashagan yaxshi bir inson kabi har kim o'tgan
ko'prikdan men ham o'tsam nima qilibdi deganday yalinardi. Nihoyat janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Tur ey Ali, Nadir ibn Xorisni bo'yniga ur" deya buyurdilar. Hazrati Ali turdi. Bu arada Miqdod ibn Asvad ham otilib turdi. Rasululloh: "Nadir mening asirimdir. Bilasiz, kambag'alman. Uning evaziga ancha muncha dunyolik bo'larmikanman deb o'ylagan edim" dedi. Ammo janobi payg'ambar buyruqlarini takrorladilar. Shu zahoti bir qilich xinidan shiddatli sug'urilib havoda shu etdi. Nadirning vujudi hali tuproqqa tushmasidan azob farishtalari atrofini o'rab olishdi. Endi hech bir narsa uning istagiga tashlab qo'yilmaydigan bir olamning hukmi ijro etilayotgani ma'lum bo'ldi. Janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asrandi farzandlari Zaydni tuyalariga mindirdilar. Abdulloh ibn Ravohani unga hamroh qilib Madinaga xushxabarni yetkazishga yubordilar. Bu ikki birodar Madinaga tobora yaqinlashar ekanlar, yuraklari olib borayotgan xushxabarlarining sevinchi ila to'la edi. Muzaffar islom lashkari Irkus Zubiya degan joyga kelganida janobi Rasululloh to'xtash amrini berdilar. Bir muddat hordiq chiqarilganidan so'ng yana yo'lga otlanisharkan janobi payg'ambar Osim ibn Sobitga murojaat qildilar. "Buyuring ey Allohning rasuli", dedi Osim. "Bu odam Ummaviylardan bo'lgan va Shom tijorat karvonini Makkaga olib kelgan Abu Sufyon emasdir. Janobi Rasulullohning katta amakilarining o'g'lidir. Utba bilan urushda yaralangan Ubaydaning akasi. Borginda Uqba ibn Abu Muaytning bo'ynini us." Bu so'zni eshitgan zahoti Uqbaning yuzi oqardi. Tizzalaridan darmon qochdi. "Ey Muhammad, menga ham har kimga qilganingni qil. Ularning o'ldirsang, meni ham o'ldir. Ulardan tovon puli olsang, mendan ham ol. Meni o'ldirsang, sag'irlarimga kim qaraydi? Sen ularni Allohga qo'y da o'zing jahannamga kirishingni tomosha qil" degan javob oldi. Sal o'tmay Osim ikkinchi bir amr olib qilichini Uqbaning bo'yniga soldi. Uqbaning tanasi bir tomonga, boshi ikkinchi tomonga yumaladi. Shu taxlit sarvari anbiyo sollallohu alayhi vasallamning ashaddiy yana bir dushmani dunyo ila vidolashdi. Qilmishlarining jazosini olib oxirat olamiga jo'natildi. Har kimga qilingani o'ziga ham qilinishini orzulagan Uqba bu orzuida haqlimidi? Bu kunga qadar o'zi boshqalar kabi bo'la oldimi? Shu kungacha ishlamagan vijdoni nimaga endi bugunga kelib haq talab qilib qoldi? Bir zamonlar Ka'bada namoz o'qib o'tirgan payg'ambarimiz alayhissalomning ustilariga tuyaning ichak chavog'ini tashlagan bu vijdon hech ishlash havasida emasdi-ku. Bu orada Utba bilan yakkama-yakka olishuvda yaralangan va yo'lda tobora og'irlashib qolgan Ubayda ham so'ng nafasini oldi. Janobi Mavloning huzurida Badr shahidi sifatida ketdi. Usmon ibn Affon Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amrlariga binoan Madinada qolib Badr jangida qatnasha olmagan edi. Keyingi kunlarda kasalligi zo'rayib ketgan xotini Ruqayyaning yonida va xizmatida bo'lish vazifasi yuklangan edi unga. Ramazon oyining oxirgi 10 kunligiga kirildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketganlariga 15 kun bo'lgan, ammo hanuz bir xabar olinmagan edi. Ruqayya endi bu kasallikdan sog'ayib turib ketishiga, takror salomatlik kunlarga yetishiga umidi tobora so'nib borardi. Yolg'iz orzuyi sevimli otajonini bir marta ko'rib qolish. Oxirgi nafasini u zotning gul yuzlariga boqa-boqa berish bo'lib qoldi. Bu paytda u 22 yoshlarda edi.
umrining keyingi 10 yilini azob ustiga azob ichra kechirdi. Nihoyat Madinaga kelibgina erkin nafas olish imkoniga endi erishganida shunday bir dardning panjasiga tushdiki, yoqasiga yopishgancha to jonini olmaguncha qo'yib yubormaydigandek edi. Hazrati Usmon har gal uyiga qaytganida dadamdan biror xabar bormi degan iltijoli boqishlarga duch kelar, bir xushxabar yetkazish orzuyi ila yonar, ammo ketganlardan hech darak ololmas edi. Bir kuni uyiga hovliqib kirdi. Janobi Rasulullohdan xabar bor deya qichqirdi. So'niq ko'zlarda bir nur porladi. So'lg'in yonoqlarga bir rang yugurganday bo'ldi. Hazrati Usmon voqeani anglatdi. Janobi Rasululloh islom lashkari ila birga Badr makonigacha boribdilar. Karvon oldinroq o'tib ketgan ekan. Karvonni ko'rishga chiqqan Quraysh qo'shini Badrga kelgani uchun jangdan qochib qutulib bo'lmaydigan bir vaziyat yuzaga kelibdi. Janobi payg'ambarimizga yordam berish niyatida kelayotgan Huzayfa bilan otasini mushriklar tutib olishibdi. Musulmonlarga yordam bermasliklari xususida qasamlarini olibgina qo'yib yuborishibdi, deya voqeani bir-bir gapirib berdi. So'ngra so'zlarini bunday yakunladi. Rasulullohning amrlari ila ular Madinaga qaytishibdi va salomlar keltirishibdi. Ahvol qanday ekan deb so'radi Ruqayya bemajol. Hali urush boshlanmasidan ular bu yoqqa yo'l olishgan ekan. Bular Ruqayya xonimning dardiga shifo bo'ladigan darajada xabarlar emasdi. Ayni choqda otasidan bir salom olish ham unga ko'p ko'p narsalar berdi. Bu jangda har qanday holda ham musulmonlar zafar qozonajagiga doir bir tuyg'u bor edi ichida. Ora sira ular Allohning nurini, ya'ni islomni og'izlari, ya'ni behuda gaplari bilan o'chirmoqchi bo'ladilar. Alloh esa garchi kofirlar xohlamasalar da faqat o'z nurini to'la, ya'ni har tarafga yoyishni istaydi. Tavba surasi 32-oyati zehniga kelar. Har gal bu oyatni o'ylaganida otasining vazifasi hali tamom bo'lmaganini, Allohning yordami bilan zafar mu'minlarga nasib bo'lajagini his qilar edi. Umridan endi haftalar emas, kunlar ham qolmaganini ichki bir sezgi ila seza boshladi. Orqasidan Abdulloh ismli bir yetimidan bo'lak qoldiradigani yo'q edi. Uni so'nggi marta o'pib hidini iskaladi. Shundan keyin ochmoqqa ham qurib topolmayotgan ko'zlarini yumdi. Endi otasining xayoliga yakkama-yakka qolgan edi. So'ngra bir dafa Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Otam Muhammad Mustafa Allohning rasulidir so'zlari eshitildi og'zidan. Keyin unda ko'rilgan bor yo'q harakat ko'ksining bilinar bilinmas ko'tarilib tushishi bo'ldi. Bir shifo umidida holidan xabar olgani chiqqan qo'shni xotinlar uni dudoqlari qurigan, chehrasi so'lg'in, ammo bir nurli holatda ko'rdilar. Bu holati ila Ruqayya yo'qlab chiqqanlar bilan sassiz vidolashayotgandek edi. Opa singillari Ummu Gulsum, Fatima ham uning boshi tepasida edilar. Ruqayya xonim ko'p sog'ingani, bir martagina ko'ra olish uchun yonib kuygani, tabassumli bar yuz egasi bilan ko'ngil va ma'no olamida ro'baro keldi. Dunyodan o'tarkan oxirgi orzuyi u zotning qo'llarida jon berish emasmidi axir? Mana payg'ambarlar imomi bo'lgan otasi uning qarshisida qo'llarini ochgan ko'yi kutib turardilar. Bir on bo'lsa-da avvalroq quchoqlariga kirmak uchun intildi. Shu onda yonida hozir turgan malaklar bir
Momiqni sug'urgandek jonini oldilar va Rasulullohning ruhoniyatlari bilan quchoqlashtirildi. Sevgili Ruqayya foniy olamdan ko'chganini va abadiy olamga o'tganini farqlaganmi edi? Ehtimol bu o'lim uning uchun yotog'idan turib Sultoni Anbiyo janobimizning bag'irlariga ketishdan iborat bo'lgandir. Usmon ibn Affon o'zini Zinnur, nur egasi nomi ila sharaflantirgan gulini yo'qotgan istirobi va qayg'usi ham shunga yarasha edi. Lekin qanchalik g'am chekmasin, qilinishi lozim bo'lgan ishlar bor. Vaqt o'tkazilmasdan mayit yuvildi, kafanlandi, so'ngra baqiy qabristoniga eltildi. Mo'minlar Ruqayyani yelkalariga olishning achchiq saodatini tuyib dilga keltira olmaganlari taassuf tuyg'ulari ila ko'z yoshlari ila yo'l bostilar. Sultoni Anbiyo sallallohu alayhi va sallam janobimiz qaytib kelsalar, qoldirib ketgan gullarini topolmaydilar endi. Buni o'ylagan ko'ngillarning ko'zyosh to'kishi tabiiy edi. Asad ibn Zurora vafoti munosabati ila ochilgan va ochilib bir mu'minning bag'riga olgan baqiy tuproqlari bu gal Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'z nurlarini, ruqayyalarini ham quchog'iga olayotgan edi. Mu'minlar xazgan, malaklar esa bir jannat bog'chasiga chevirgan qabrga g'amgin qo'llar u aziz omonatni taslim etdi. So'ngra birin-ketin tashlanayotgan tuproqlar qabrning og'zini qaytadan yopdi. Shu asnoda uzoqdan takbir sadolari eshitila boshladi. Mu'minlarni ayricha bir hayajon chulg'adi. Nimadir sodir bo'lgani muhaqqaq edi. Quloqlarini ding qildilar. Allohu akbar, Allohu akbar. Usoma hayajon ichra bu dadamning ovozi dedi. Madinalik yahudiylar, mushriklar va bir guruh munofiqlar ham hayajon ichida, ular ham necha kundan beri bir xabar kutayotir. Faqat ular kutayotgan xabar 3-4 kun avval Huzayfa bilan otasi Madinaga kelishgan 300 kishilik tayyorgarliksiz musulmonlar qo'shinning qarshisida puxta hozirlik ko'rgan 950 kishilik lashkar turganini aytishgan. Bu ahvolda Qurayshning g'alaba qozonishi tayin, shubhaga o'rin yo'q edi. Shoyat bu g'alaba ila Madinadagi eski totlik kunlari qaytib kelsa. Madinada jangga bormay qolgan mu'minlar ham bor edi, ammo ular juda ozchilik. Ularning yo'lga solish yoki qilichdan o'tkazish uncha og'ir ish emas. Eng kamida ikki yoqlama zug'um orasida qolgan va jon qo'rquvi bilan mu'minlar orasiga kirgan munofiqlarning endi kuni tug'ajak. Hech bo'lmasa mu'minlar bilan birga masjidda yotib turish zahmatidan qutulajaklar. Ham musulmon bo'lib ko'rinish, ham kufr hayoti davom ettirish, kufrning sog'inchi ila yashash oson emas axir. Huzayfa bilan otasining kelganiga ham bir necha kun bo'ldi, ammo hanuz bir xabar yo'q. Musulmon bo'lganlar ham, bo'lmaganlar ham xushxabar kutishadi. Lekin bu ikki guruh kutayotgan mujda bir-biridan boshqacha. Kunlar o'tarkan ko'zlar yo'llarni yanada kuchli istak bilan qarardi. Kimlar changini ortida qoldirib, mujdalar bo'lsin, suyunchi, suyunchi, kufrning boshi kesildi deguchi bir xabarchini kutsa, kimlar chang tuproqqa belangan, yoqa vayron, yarali, jarohatli bir alfozda orqa oldiga qaramay qochib keluvchi odamlarni ko'rarmikanmiz degan sog'inch to'la nigohlarini yo'llarga qadagan edi. Nihoyat kutilgan on keldi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tuyalariga minib kelgan Zaydni ko'rgan dushmanlarning ko'zlari porladi. Demak, u jonini zo'rg'a qutqarib qolgan, sevgan otajonini ham tashlab qochgan degan xayolga bordilar.
ammo Zaydning ko'zlarida g'am qayg'udan asar yo'q. Aksincha sevinch bor edi. Zafar qozongan insonlardagina bo'ladigan sevinch. Jonini saqlab qolgan inson sevinmaydimi? Zehnlarga shunday bir fikr keldi. Chunki odam jangda jonini qutqarsa, o'tirib olib yig'lamaydi-ku. Shosha-pisha peshvoz chiqib atrofini o'rab oldilar. To'planganlarning ko'pi mushriklar va yahudiylar edi. Zayd odamlarga bir-bir boqib chiqdi. O'zi taniydigan mu'minlarni uchratmadi. Ha, peshvoz chiqqanlarning aksarisi mu'min emasdi. Holbuki Badrga Madina musulmonlarining hammasi ham bormagan edi. Bu ishda bir ishkal borga o'xshaydi. Yahudiylar bilan mushriklar janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Badrga ketganlarini g'animat bilib, shaharda qolgan musulmonlarning boshiga bir balo solgan bo'lishmasin tag'in. Qani Abu Luboba? Holbuki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Ravhadan orqaga qaytarib yuborgan va Madina voliyi qilib vazifalantirgan edilar. Hech bo'lmaganda o'g'li Usoma qani? Axir birinchi navbatda u chopib kelishi, dadajonim deb bag'riga otilishi lozim emasmidi? Ammo Masjidi Nabaviy o'z o'rnida turibdi, buzilmagan. Ayni choqda xushxabar kutgan odamlarga xos bir sevinch bilan chopib kelib, "Xush kelding qardoshim" degan bir inson topilmagani ham rost. Bir soniya ichida kechgan bu va shu kabi tushunchalar Zaydning qalbidan zehniga, zehnidan qalbiga ko'chib turdi. Eng kamida ko'ngliga yoqmaydigan bir holat borligiga shubha yo'q edi. Shu bilan birga janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni bu zafarning mujdasi sifatida yo'llagan edilar. Endi shu vazifasini bajo keltirilishi lozim. Yuziga ahmoqona ko'z tikkan va uning ado bo'ldik Quraysh qo'shini bizlarni qilishdan o'tqazdi deyishini kutganlarga shunday bir nigoh soldi va so'ngra Alloh akbar, Alloh akbar deya hayqirdi. Odamlar bu hayqiriq nimani anglatishini dab durustdan bilolmadilar. Zayd endi ochiqroq so'yladi. Abu Jahl o'ldirildi. Utba ibn Robiya o'ldirildi. Buyuk bir zafar qozondik. Alloh akbar, Alloh akbar. Hazil qilma bizga, ey Zayd, to'g'risini xabar ber deb ko'rishdi javobiga yana. Alloh akbar, Alloh akbar takbirini eshitishdi. Zayd, gaplaring jiddiymi? Ustimizdan kulmasen. Zaydning nigohlaridan nega ustilaringizdan kulayin degan ma'noni o'qsa bo'lardi. Uning baland ovozda takbir aytishi eshiklarning ochilishiga, devor ortidan boshlarning uzanishiga sabab bo'ldi. Bu orada Ummu Sulaym chiqib keldi. Kulgisini yo'qotgan, ko'zlarga g'am alamga botgan yuzlarga chopib keldi. Bizga xushxabarmi keltirding? Ey Zayd deya so'radi hayajon ichra. Ha ey Ummu Sulaym, biz zafar qozondik. Qurayshga og'ir bir zarba berdik. Anchasini asir oldik. Lashkar orqamdan kelyapti. Ammo menga nima bo'layaptiki, seni g'amgin holda ko'ryapman. Ummu Sulaym ko'zlaridan oqqan yoshlarini artishni ham lozim ko'rmasdan javob berdi. Biz bugun Rasulullohning ko'z nurlarini ruqayya Zaydning ichidan bir otash tashqariga otilib chiqqanday bo'ldi. Quloqlarining uchigacha vujudi lov-lov yonayotganini his etdi. Tuyadan tushdi, jilovini Ummu Sulaymga tutqazdi va o'zi to'g'ri Baqi qabristoniga qarab chopa ketdi. Yo'lda qo'llarida ketmonu kuraklar ila kelayotgan mu'minlarni uchratdi. Bir-birlariga otilishdi. Ko'zlardan tinmay yoshlar oqardi. Bu yoshlar qayg'u bilan sevinch bir-biriga yo'g'rilib to'ldirilgan qalblardan ko'zlarga ko'tarilib kelgan samimiy tuyg'ularni ifodalar edi. Zayd g'alaba mushtasini qisqa jumlalar ila anglatdi. Keyin Usmon ibn Affonga
va boshqa mu'minlarga ta'ziya izhor etdi. Uning ko'zlari ham tug'ilgandan beri ko'z o'ngida o'sgan singlisi Ruqayya uchun yosh oqizmoqda edi. Bu xabarning to'g'riligiga ayniqsa yahudiylar ishonishni istashmasdi. Madinaliklarga to'satdan achchiq xabarni ro'baro qilmaslik uchun hozircha bildirishmayapti. Asta-sekin mag'lubiyatlari aytiladi degan fikrni atrofga yoyishga harakat qilishardi. Mana ko'rasizlar, yaqinda ahvol o'zgaradi. Muhammadning 300 kishilik palapartish qo'shini qayerda, Qurayshning lashkari qayerda. Mana Zayd ham Muhammadning tuyasida qochib jonini qutqarib qolgan deyishardi. Iloji boricha ta'sirchan shaklda har tarafga shunday tashviqot qilinardi. Shu qadarki, hatto Usoma ham otasining qoshiga kelib, "Dadajon, haqiqatan biz zafar qozondikmi?" deb so'rashga majbur bo'ldi. Zayd uning boshini siladi. "O'g'lim, otangning gapi yolg'on emas, yolg'on gapirmaydi ham," dedi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam Uqba ibn Abu Moitni ham boshini tanasidan judo qildirmak suratida jahannamga yo'llaganlaridan keyin Quraysh ulug'larining ko'zlarini o'lim qo'rquvi chulg'ab oldi. Endi orqama ketin hammalarining ham bu ko'prikdan o'tajaklari Madinaga borgunga qadar ko'ziga sal bunday ko'ringanlar bitta-bittalab o'ldirajagiga qanoat zehnlariga o'rnashib qoldi. Bu o'ylar bir odamni harakatga keltirdi. Yonida uni qo'riqlab kelayotgan kishiga "Ruxsat bersang, peshob qilib olsam, zo'rg'a turibman," dedi. Izn berildi. U odam xila nariga bordi, cho'kdi, ehtiyojini chiqaradigan bir vaziyat oldi. Qo'riqchi uni bemalol o'tirsin deya orqasini o'girdi. Fursat keldi deya yirik dudoqli odam oyog'ini qo'lga olib qocha boshladi. Bir muddat o'tib, qo'riqchi o'girildi va asirni joyida topmay baqirib yubordi. "Ey voq, Suhayl ibn Amrni qochirdik." Bu xabar bir onda yoyildi. Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam darhol Suhaylni ushlashni, hatto qarshilik qilsa o'ldirishni buyurdilar. Bir necha kishi atrofga yoyilishdi. Izma-iz quvayotganlar orasida janobi Rasul akram ham bor edilar. Hech qancha vaqt o'tmasdan Suhayl payg'ambarlar imomi Saidimizni ko'rib, ortiq qochmasdan taslim bo'ldi. Qochganining jazosi o'laroq qo'llari bo'yniga bog'langan. Endi to Madinaga yetgunga qadar shu ahvolda ketishga majbur edi. Suhayl va uning sheriklarining kunlari o'zlariga qachon navbat kelishini kutib va kutuvdan tug'ilgan qo'rquv ila kecha boshladi. Jangda qo'lga kiritilgan o'ljalar hali ham taqsimlanmagan. Alloh taolo bu masalada nimani buyurishini kutilardi. Zero o'lja masalasi g'oyat nozik ish bo'lib, uni ko'ngil amri bilan hal etib bo'lmasdi. Nihoyat janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlarida vahiy kelayotganidan darak beruvchi bir ajib hol ko'rindi. Endi janobimiz bu dunyo ila aloqalari uzilgan bir boshqa olamga kechgani kabi edilar. Vujudlaridan du-du terlar oqar, lekin u zot sharif balki terlar oqayotganini ham sezmas edilar. Bu holatlarini ko'rib atrofdagilar jim qolishdi. Boshlar egildi. Robbimiz nimani buyursa, amri boshimiz ustiga degan ma'noni anglatuvchi kutish boshlandi. Ancha vaqtdan keyin Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam atrofga tabassumli nigoh tashladilar. Yana bir ozdan so'ng vahiy dona-dona qilib o'qiyib boshladilar. "Ey rasulim, sizdan o'ljalar haqida so'raydilar. Ayting, o'ljalar
Allah ve Peygamberinikidir. Bas, Allah'tan korktingiz. Allah'tan korkingiz ve oralaringizni önlengiz. Eğer mümin bölsengizler. Allah'a ve onun Peygamberine itaat kılınlar. Albatta Allah namı zikir kılınganı da kalplarına korkunç düşadigan, ayetleri tilovat etilganı da imanları ziyade bo'ladigan ve Rabbilerine yine suyanadigan kişiler haqiqi müminlerdir. Ular namazını tökis ado etadiganlar ve biz ularını bahramat kılgan narsalardan infoq qiladiganlardir. Ana o'shalar haqiqi müminlerdir. Ularga Robbilari huzurida, ya'ni jannatda darajalar, mag'firat va ulug' rizq bordir. Bu o'lja taqsimotida chiqqan mojaro xuddi mu'minlardan bir guruhi urushni aniq yomon ko'rib turgan hollarida Parvardigoringiz haq hukm bilan sizni uyingizdan jangohga chiqarganga o'xshaydi. O'shanda ular ko'rib turgan hollarida o'limga haydab ketilayotgandek siz bilan aniq ravshan bo'lgan haqiqat, ya'ni urushga chiqish to'g'risidagi bahslashgan edilar. O'shanda ey mu'minlar, Alloh ikki toifadan, ya'ni karvon yo'q qo'shindan birini sizlar uchun o'lja qilishga va'da bergan edi. Sizlar qurol yaroqsiz toifa, ya'ni karvon o'zingiz uchun bo'lishini istagan edingiz. Alloh esa o'z so'zlari bilan haqiqatni muqarrar etishni va kofirlarning dumini qirqishni iroda qilgan edi. U garchi jinoyatchi osiylar yomon ko'rsalar-da, haqni haq, botilni botil qilish uchun shunday iroda qilgan edi. O'shanda Robbingizdan madad tilaganingizda u sizlarga ijobat qilib, albatta men sizlarga ketma-ket keladigan minglab farishtalar bilan madad beraman dedi. Alloh faqat xushxabar bo'lsin deb u ko'ngillaringiz xotirjam bo'lishi uchun shunday qildi. G'alaba faqat Allohning dargohidan bo'lur. Haqiqatan Alloh g'olib va hikmatli zotdir. O'shanda xotirjam bo'lishingiz uchun sizlarni o'z tarafidan uyquga cho'mdirgan va poklab sizlardan shaytonning vasvasasini ketkazish uchun hamda qalblaringizni bir va qadamlaringizni sobit qilish uchun ustingizga osmondan suv yomg'ir tushirgan edi. Ey Muhammad, o'shanda Robbingiz farishtalarga men albatta siz bilan birgaman, bas sizlar iymon keltirgan zotlarning g'alaba qozonishlariga bo'lgan ishonchlarini mahkamlanglar. Men kofir kimsalarning qalblariga qo'rquv solaman. Bas ularning bo'yinlarini uzinglar va hamma barmoqlarini chopinglar deb vahiy qilgan edi. Bunga sabab ularning Allohga va uning rasuliga qarshi turganlaridir. Kim Allohga va uning rasuliga qarshi tursa, bas albatta Allohning jazosi qattiqdir. Ey kofirlar, mana shu sizning jazoingizdir. Bas tortaveringlar. Albatta kofirlarga yana do'zax azobi ham bordir. Ey mu'minlar, kofirlarning hujumlariga duch kelganingizda ularga orqa o'girmanglar, ya'ni qochmanglar. Kim o'sha urush kunida jang yo'sinini o'zgartirish yoki boshqa bir guruh musulmonlarga qo'shilishdan tashqari holatda ularga kofirlarga orqa o'girib qochsa, bas u Alloh tarafidan g'azab bilan ketibdi va uning joyi jahannamdir. Naqadar yomon oqibata, bas ey musulmonlar. Ularni siz o'ldirmadingiz, balki Alloh o'ldirdi. Ey Muhammad, ularning yuziga qo'lingizdagi bir siqim tuproqni otgan paytingizda siz otmadingiz, balki Alloh otdi. Va bu g'alabani Alloh o'z tomonidan mu'minlarga chiroyli in'om bo'lsin deb qildi. Albatta, Alloh eshituvchi va bilguvchidir. Ey mu'minlar, mana shu sizlarning mukofotingizdir. Albatta, Alloh kofirlarning hiylasini zaif qilguvchi zotdir. Anfol surasi
1-18 oyatlar. Bu suraning davomidagi oyatlar ham o'ljalardan va Badr jangidan bahs etardi. Agar Allohga va haq bilan nohaqni ajralish kunida ikki jamoa to'qnashgan kunda bandamiz Muhammadga tushirganimiz oyatlar va farishtalardan iborat narsaga iymon keltiruvchi bo'lsangizlar, bilinglarki, o'lja qilib olgan narsalaringizning 5dan biri Alloh uchun, payg'ambar uchun va u zotning qarindosh urug'i, yetimlar, miskinlar va musofirlar uchundir. Alloh hamma narsaga qodirdir. O'shanda sizlar Madinaga yaqinroq tarafda otliqlar, ya'ni sizlar o'lja qilib olmoqchi bo'lgan karvon esa sizlardan quyiroqda dengiz sohili bo'ylab ketmoqda edi. Agar mushriklar bilan jang qilish uchun avvaldan va'dalashganlaringizda biron muayyan vaqtga kelisha olmagan bo'lar edingizlar. Lekin Alloh halok qilguvchilar, ya'ni kofirlar yo'lini tutuvchidir. Ochiq hujjat bilan, ya'ni Allohning mo'jizasiga guvoh bo'lgan hollarida halok bo'lsinlar. Tirik qoluvchilar, ya'ni iymonga kelguvchilarga ham ochiq hujjat bilan tirik qolsinlar deb qilinadigan ishni, ya'ni musulmonlarning g'alaba qozonishlarini, kofirlarning mag'lub bo'lishlarini amalga oshirish uchun sizlarni tasodifan to'qnashtirib qo'ydi. Shak shubhasiz Alloh eshituvchi, bilguvchidir. Ey Muhammad, sizga tushingizda Alloh ularni o'z ko'rsatganini eslang. Ularni oz ko'rsatganini eslang. Agar sizga ularni ko'p ko'rsatganida edi, albatta sizlar sustlashib qolgan va bu ish yana kofirlarga qarshi jangga kurashish xususida tortishib qolgan bo'lar edingizlar. Lekin Alloh sizlarni bundan saqladi. Albatta u dillarni egallab olgan sizlarni bilguvchidir. Dillarni egallab olgan sirlarni bilguvchidir. Ey mu'minlar, Alloh qilinadigan ishni amalga oshirish uchun to'qnashgan paytlaringizda sizlarning ko'zingizga ularni kam qilib ko'rsatganini, ularning ko'zlariga esa sizlarni oz qilib qo'yganini eslanglar. Barcha ishlar Allohga qaytarilur. Anfol surasi 41-44 oyatlar. Bu oyatlarni yetkazganlaridan so'ng janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ljaning 5dan bir qismini bir tomonga ayirib qo'ydilar. Qolganlarini suvorilarga 2, yayovlarga bir hissadan qilib tengma-teng taqsimladilar. Zotan qo'shin ichida bor yo'g'i 2 kishigina otliq edi. G'azotda ishtirok etolmagan, ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam taraflaridan bir vazifa yuklanib qoldirilgan va yo qatnashishni xohlagani holda bora olmaganlar ham bor edi. Janobimiz ularga ham bir hissadan ajratib berdilar. Ruqayyaning eri Usmon ibn Affon Madinaga vali etib tayinlangan Abu Luloba Badr g'azoti deb yo'lga chiqqan, lekin tuyadan yiqilib jarohatlangani uchun majburan ortiga qaytarib yuborilgani 2 kishi shular jumlasidandir. Shahidlarning oilalariga ham bir hissadan ajratildi. Shundan keyin janobi Faxr Koinot Sa'd ibn Abu Vaqqosga o'girildilar. "Kel ey Sa'd!" deb yonlariga chorladilar. Sa'd Rasulullohni kuzatdi. Ichini bir qo'rquv va hayajon qopladi. "Ajabo!" der, biroq u yerga yaqinlasha olmas edi. Dar haqiqat Badrdan beri ko'z tikib kelgani qilich janobi Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam hissalariga tushgach yuragi ko'ksiga sig'mas darajada ura boshladi. "Bitta qilich uchun shuncha yalinganimning jazosi o'laroq men haqimda bir vahiy keladi yov. Endi jazo olishim muhaqqaq. Hali ko'rasan ey Sa'd!" deb mulohaza yuritardi u.
Bu qilishni senga berishimni xohlagan eding-a? Ha, ey Allohning rasuli. O'shanda bu qilich na senikidir va na menikidir deb javob qilgan edim. Ammo endi bu qilich mening hissamga tushdi. Men esa uni senga hadya qilaman dedilar. Rasululloh yuzda tabassum ila. Saat ko'ksini siqib turgan g'ashlikdan sevgili payg'ambari so'zlarini tugatishlari bilangina qutula oldi. Mamnuniyatla jilmaydi. Allohning rasuliga tashakkurlarini bildirdi. Ustma-ust ikki dafa murojaat etadigan darajada qiymat bergan edi bu qilichga. Ammo endi uning yanada boshqacha, yanada ustun qiymati bo'lajak. Umrining boricha uni haq yo'lida qo'llayajak. Uni Rasululloh alayhissalomning bir hadiyasi, Badrdek unutilmas bir zafarning bir xotirasi o'laroq bilajak. Sen ham kel ey Ali. Hazrati Ali roziyallohu anhu labbay deya chopib keldi. Janob payg'ambarimiz qo'llarida yana bir qilich tutib turardilar. U aslida Hajjoj o'g'li Munabbihga tegishli bo'lib, Quraysh orasiga xos o'laroq Zulfiqor oti bilan mashhur edi. Shuni Aliga uzatdilar. Mening hadiyam bo'lsin deb marhamat qildilar. Bular o'ljadan ilk dafa ajratilgan 5 dan 1 hissa hisobidan berilayotgan edi. Ali bilan Sa'd janobi Rasulullohdan ayrıca bir ikrom ko'rganlarining sevinchi ila joy-joylariga qaytdilar. Madinada qolgan musulmonlar Badrdan qaytayotgan birodarlarini büyük g'alaba bilan qutlash uchun shahardan tashqari chiqishdi va ularni Ravho degan joyda kutib olishdi. Badr sari borilayotganda ham janobi payg'ambarimiz alayhissalom ilk qo'noq qilib shu joyni tanlagan edilar. Yoshlarni shu yerda orqaga qaytarib yuborgan edilar. Usayd ibn Hubayr odob bilan hurmat bezagan bir ovoz ila "Ey Allohning rasuli, zafaringizni Alloh muborak qilsin" deya tabrikladi. So'ngra bir oz o'kinch aralash tuyg'ular bilan davom etdi. Ammo qasam ichamanki, sizni jangga emas, karvonni qarshilashga chiqqansiz deb o'ylagan edim. Aks holda aslo bu yoqda qolmagan, mutlaqo siz bilan birga borgan bo'lar edim. Bu so'zlarning samimiy ekanini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz shaxsan o'zlari tasdiqladilar. To'g'ri aytibsan ey Usayd dedilar. Tobora Madinaga yaqinlasharkanlar Saidimiz sallallohu alayhi vasallam robbilariga shukronalarini bunday ifoda etardilar. Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Yagonadir. Hech bir sherigi yo'qdir. Mulk unga oiddir. Hamd unga maxsusdir. U har narsaga qodirdir. Unga qaytamiz, xatolarimiz uchun unga tavba qilamiz. Qulligimizda doimmiz. Robbimizga hamd aytamiz. Ulug' Alloh va'dasini o'rinlatdi. Quliga yordam berdi va bizga qarshi to'plangan dushman guruhlarini o'zi tormor etdi. Nihoyat janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam lashkar bilan birga shaharga kirib keldilar. Madinadan chiqayotganlarida Allohning va'dasiga ishonib va suyanib yo'lga otlangan edilar. Endi bu va'daning tom va mukammal shaklda ro'yobga chiqqanini ko'rib qaytdilar. Mavlolariga so'ngsiz hamd va shukrlar arz etib keldilar. Bu paytda Ramazon oyi oxirlab qolgan edi. Shu sababdan shaharga kirar kirmas takror roza tuta boshlashdi. Ramazon oyi chiqqanidan keyin Badr kunlarida tutilmagan rozalar miqdoricha roza tutilib beriladi endi. Asirlar uyma-uy taqsimlandi. Qochishga uringan Suhayl ibn Amr qo'llari bo'yniga bog'liq holda Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning uylariga keltirildi. Payg'ambarimizning xotinlari Savdat
ta'ziya bildirish uchun qo'shninikiga chiqib ketgan edi. Uyga qaytib qabilasining ko'zga ko'ringan kishilaridan bo'lmish Suhaylni qo'li bo'yniga bog'liq holda ko'rdi-yu, hayajonini bosa olmadi. Ey Abu Yazid, o'zingizni bunday arqonlatgandan ko'ra sharafingizla o'lishni eplay olmadingizmi deya hayqirdi. Savdaning bu ishi janobi Rasululloh alayhis solomga og'ir botdi. Payg'ambar zavjasi bo'lishdek bir saodat tojini boshiga kiygan savda qozonilgan zafar bilan avvalo sarvari anbiyo janobimizni qutlashi lozim bo'lgani holda bir mushrikka bunday deyishi uzrli emasdi. Bu jangni mushriklar boy berganidan qayg'u chekayotgan kabi bir tuyg'u ichiga kirgan edi. Shu sababdan o'zi loyiq bo'lgan ozorni bizzot sultoni anbiyo janobimizdan eshitdi. "Ey savda", dedilar payg'ambari zishon. "Sen bu so'zlarni Allohga va Rasuliga qarshi aytyapsanmi?" Janobimizning ovozlaridagi ranch va jiddiyatdan savda esini boshiga yig'di. "Ya Rasululloh, sizga payg'ambarlikni bergan Alloh nomiga qasam ichamanki, Abu Yazidni qo'llari bo'yniga bog'liq holda ko'rib, o'zimni tiya olmay qoldim", deb javob qildi. Suhayl baxil kishilardan emasdi. Sarvati ko'p, o'zi jo'mart edi. Bulardan tashqari notiq va bir xatib edi. Usoma ham uni tanib, "Yo Rasululloh, bu odam Makkada xalqqa tirit tarqatgan kishi emasmi?" deb so'radi. Shunda janobimiz, "Ha, o'sha. Lekin bu ishining orqasida Allohning nurini so'ndirishga ham harakat qilardi", deb javob berdilar. Boshqa asirlar ham uylariga taqsimlanib, har biriga insonday muomala etish buyurildi. Bu buyruq asirlarni uyaltiradigan darajada o'rniga qo'yib ado etildi. Qulga qanday yemak tushsa, eng yaxshisi ularga berildi. Avval ularning qorni to'yg'azilardi. Savda esa nojo'ya harakatining jazosini kuta boshladi. Eng qo'rqadigani taloq olish va mu'minlarning onasi degan sharafni yo'qotish edi. O'zining navbatini Hazrat Oisha roziyallohu anhuga berish evaziga taloq qilinmaslikni so'rab, o'rtaga rijochi odam qo'ydi va af etildi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning saharlik qilinglar va yenglar, chunki saharlikda baraka bor degan tavsiyalariga muvofiq yana saharliklar boshlandi. Yana roza ibodati davom ettirildi. Alloh farq qilgan g'oyat qiymatli bu ibodatni uyg'oq ko'zlar bilan, uyg'oq qalblar bilan boshlashning huzuri tuyuldi. Bismilloh bilan buyuk Mavlo madadkor bo'lsin degan tilaklar bilan yemaklar yeyildi. Keyin Allohim, sening xushnudligingga erishish niyati ila roza tutyapman degan tushuncha ostida kun bo'yi davom etadigan ibodatlar boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalari bilan bir suhbat chog'ida bunday tavsiyalar qildilar. Roza tutgan odam yomon so'zlar so'zlamasin, johillik qilib qo'pol ishlar qilmasin. Agar birorta odam unga yomon so'z aytsa yoki ig'vo chiqarmoqchi bo'lsa, javob bermasin. "Men roza tutganman. Men roza tutganman" deb o'zini qo'lga olishga harakat qilsin. Qisqa va serma'no ifodalar edi bu gaplari. Roza tutgan kishining tiliga, qo'liga va tom ma'noda nafsiga hokim bo'lishi lozimligini anglatardi. Mu'min bir tomondan Allohga ibodat holida tursa-yu, ikkinchi tomondan boshqalar bilan g'avg'olashib yurishi, noxush ishlar chiqishi hech yarashmas edi. Birovning noxush ishlariga ham javob bermaslik. Janobimiz sallallohu alayhi va sallam bu mavzuni quyidagi so'zlari bilan yanada oydinlashtirib berdilar. Roza tutganlardan qanchasining erishgani faqat ochlikdir.
kechalari ibodatga turadigan yana qancha odamning qo'lga kiritgan foydalari faqat uyqusizlikdir. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Insonning har bir amaliga qat-qat ko'paytirib javob beriladi. Bir yaxshilikka 10 mislidan 700 misligacha savob va mukofot beriladi. Ammo roza menga oiddir. Unga qiymat berish ham o'zim biladigan ishdir. Chunki roza tutgan odam xohishlarini, ovqat yeyishga bo'lgan istaklarini mening roziligimni qozonish maqsadida tark etadi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam bildirgan bu mukofotlar u zot anglatganlari kabi roza tutgan kishilarga ekaniga shubha yo'q. Birovni ranjitmasdan, birovning johilliklariga javob bermasdan ibodat holida ekanini yodda saqlab, bu vaqtlarining qadrini o'rniga qo'ya olgan insonlarga nasib etardi bu mukofotlar. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlarini bunday davom ettirdilar. Roza tutgan odam to'yadigan ikki farog'at bor. Biri og'zini ochib Allohning ne'matini totgan vaqtda, ikkinchisi Robbiga qovushgan va rozasining mukofotini olgan vaqtda. Alloh nazdida roza tutgan odamning og'zining hidi sizlar mushukka bergan qiymatdan ham ustundir. Jannatda rayon deb atalgan bir eshik bor. Roza tutganlar qiyomat kuni shu eshikdan kirajaklar. U kun farishtalar tomonidan roza tutganlar qani deb chorlanishadi. Kelishadi va u eshikdan kirishadi. Eng oxirgilari kirib bo'lganlaridan keyin u eshik yopiladi va boshqa hech kim bu eshikdan ichkariga kirib ichkari olinmaydi. Ya Rasululloh, jannatning hamma eshiklaridan chaqiriladigan va kiradiganlar bo'ladimi deb so'radi Abu Bakr. Ha, umid qilamanki, sen jannatning hamma eshiklaridan chaqiriladigan baxtli inson bo'lasan deb mujdaladilar janobimiz sallallohu alayhi vasallam. Nigohlar havas bilan boqdi Hazrati Abu Bakrga. Qulog'idan kirgan bu jumlaning quvonchini ruhining eng teran burchaklarida his etgan, borlig'ining butun zarralariga singdirgan bir insonday ko'zlaridan oqayotgan yoshlarga ham parvo qilmay yig'lardi Abu Bakr. Bunday maqomga uning har jihatdan loyiq ekanini kim inkor eta olardi? Bu orada masjidga bir xotin kirib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga murojaat qilib qoldi. Ey Allohning payg'ambari, o'g'lim Xorisani qanday yaxshi ko'rishimni bilasiz. Yana bilasizki, siz bilan birga ketdi, lekin qaytmadi. Agar u jannatda bo'lsa, sabr qilaman. Bordi-yu, unday bo'lmasa, men to'kadigan ko'z yoshlarimni bir ko'ring dedi. Onaning nolayi zorini eshitib turganlarning xayolida suv ichaman deb quduq boshiga yetib bir joyda o'qqa uchragan Xorisa jonlandi. Janobimiz javob qildilar. Nimalar deyapsan, ey ona? Sen faqat bitta jannat bor deb o'ylaysanmi? Ko'p jannatlar bor. Sening o'g'ling Firdavs jannatidadir. Yuragi yoniq ona, ey voh, endi sabr qilsam bo'ladi deya xotirjam uyiga ketdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asirlarga ko'rsatilishi kerak bo'lgan muomala xususida ashoblari ila maslahatlashdilar. Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu ularning hayotlarini saqlab qolish, tovon puli olib ozod etib yuborish fikrida edilar. Ey Allohning payg'ambari, bular sizning qabiladoshlaringiz va aqrobalaringizdir. Men ulardan fidya olishni va hayotlarini saqlab qolishni maqsadga muvofiq ko'raman. Ulardan oladiganimiz mablag' biz uchun kofirlarga qarshi kurashishimizda quvvat bo'ladi. Yana umid qilinadiki, Alloh taolo ham shoyat ularga hidoyat bersa,
Hatto bizga madadkor bo'lsalar ham ajab emas. Rasul akram Hazrat Umar roziyallohu anhuning fikrini so'radilar. Sen nima deysan ey Xattobning o'g'li? Vallohi men Abu Bakrdan boshqacha fikrdaman. Meningcha biz bunday qilishimiz kerak. Menga buyuring. Aqrabomdan falon shaxsni o'ldirayin. Aliga amr qiling. Og'abey akasi Oqilni o'ldirsin. Hamzaga buyuring, birodari Abbosning boshini olsin. Toki Alloh taolo qalblarimizda mushriklarga nisbatan bir marhamat tuyg'usi bo'lmasligini dushmanlarimizga bildirsin. Bular mushriklarning boshliqlari, zararli tish tirnoqli raislaridir. Hazrat Umarning bu qarashi Badr jangining ruhiga ham juda mos edi. Har ikki tarafni qo'shsa 1100 kishidan ko'p ham oshmaydigan raqiblarning tarkibi dar haqiqat odamni ajablantirarli darajada g'alati edi. Bir tarafta Hazrat Ali, boshqa tarafta akasi Oqil, bir tarafta Hamza, u tarafta akasi Abbos turishardi. Yana shuningdek bir-biriga juda yaqin qarindosh insonlar, bir-birlariga qarshi qurol ko'targan holatda edilar. Masalan, Hazrat Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning saflaridan joy olgan Abu Huzayfaning otasi, akasi va amakisi mushriklarning oldi qatorlarini ishg'ol etishar edi. Bu jang qanday boshlangan bo'lsa, shunday tugashi, boshlanishiga uyg'un shaklda davom etishi lozim edi. Ham shu kunga qadar qilingan hisobsiz razilliklarning yaxshigina bir jazosi berilgan bo'lar. Robbim Allohdir deyishdan boshqa aybi bo'lmagan insonlarga yetkazilgan musibatlarning intiqomi ham shu taxlit olinar edi. Ashob orasidan Hazrat Umarning fikriga bir Sa'd ibn Muaz qo'shildi. U ham to Badr urushi davom etar ekan qochganlarning asir qilinishlarini xush ko'rmaganini, tutilgan joylarida o'ldirilishlarini to'g'ri deb janobimizga arz etgan edi. Boshqa ko'pchilik Hazrat Abu Bakrning fikrini qabul etdi. Chunki asirlardan olinadigan haq hisobiga ozmi ko'pmi farovonlikka erishish shartida Qurayshdan intiqom olish mavzuiga kelinsa, zotan Badrda yetarlicha intiqom olindi ham. Qozonilgan zafarni kamsitishga hech kimning haqqi yo'q. Natija shu bo'ldiki, janobi Rasululloh ko'pchilikning fikriga qo'shildilar. Asirlardan tovon puli olib, evaziga ozod qo'yib yuborishga qaror berildi. Bu xabar asirlar orasida sevinchli qarshilandi. Yo'lda Nadir ibn Xorisning va Uqba ibn Abu Muaytning o'ldirilishi juda ko'plarining ko'zlarini qo'rqitgan, o'zlarini kelgusida bo'g'izlashga hozirlab qo'yilgan qo'ylar kabi tasavvur eta boshlashgan edi. Yo'lda Suhayl ibn Amrning qochishga urinishi ham shundan edi. Makkaga odam yuboriladigan va asirlarning egalari kelsin deyiladigan bo'ldi. Olinajak tovon pulining eng ko'p miqdori 400 dirham edi. Kambag'alroq oilalardan 300, 200 hatto 100 dirham olingan hol ham bo'ldi. Janobi payg'ambarimizning amakilari Abbos keltirildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga o'zing bilan birlikda jiyanlaring Oqil bilan Naflaning ham ittifoqching Utbaning ham Abbos buncha odamning tovon pulini to'lash bir yoqda tursin. Hatto o'zi uchun ham bir tin bergisi yo'q edi. Umr bo'yi tijoratga va foizga ishlagan zakosi bu yerda o'zini ko'rsatajak edi. Men musulmon edim dedi. Jangga kelmoqchi emasdim, Quraysh meni zo'rlab keltirdi. Janobi payg'ambarimiz bu uzrni qabul etmadilar. Sening musulmonliging yo musulmon emasligingni Alloh biladi. Aytganing to'g'ri bo'lsa, mukofotini ham Alloh beradi. Ammo holat shuki,
Jangga asir oldik. Sen ham bizning qarshimizda bizga qarshi urushganlar bilan birga eding. Shu onda tavon pulini to'lashga majbursan. Abbos yana ayyorlik qilmoqchi bo'ldi. Meni tutganlaringizda yonimda faloncha miqdorda oltinim bor edi. Oldilaring, o'shani tavon puli hisoblashlaring mumkin dedi. Bo'lmaydi, deb javob qildilar janobi Rasululloh. Biz ularni urush o'ljasi o'laroq qo'lga kiritganmiz. Ammo mening ulardan boshqa molim yo'q. Meni Makka ko'chalarida tilanchilik qilib yurishga majbur etasanmi, ey Muhammad? Xo'p, ammo u oltinlar qani? Ularga nima bo'ldi? Qaysi oltinlarni aytibsan? Ummul Fazlga omonat qo'yib kelganing oltinlar. Esingdami, u bilan vidolashayotib, bu safarda boshimizga nelar kelishini bilmaymiz. Mabodo qaytmasam, bular senga bo'ladi. Mana bu qismini esa Fazl Abdulloh Ubaydulloh va Qusamga bo'lib berasan demaganmiding? Abbos hayratini yashira olmadi. Ajabo, bularni senga kim xabar berdi? Qasam ichaman, oltinlarimni unga berayotganimda va bu so'zlarni so'zlayotganimda o'rtamizda boshqa hech kim yo'q edi. Alloh xabar berdi, deb javob qildilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Men shohidlik bildiramanki, sen Allohning rasulisan, deb yubordi Abbos. Bu suhbat ashobi kirom ishtirokida bo'layotgan edi. Abbosning musulmon bo'lishini hamma sevin. Abbosning musulmon bo'lishi hammani sevintirdi. Shu bilan birga u baribir istanilgan tavon pulini to'lash majburiyatida qoldirildi. Ham eng baland qiymat bo'lgan 400 dirham hisobida kimdir taklif kiritdi. Yo Rasululloh, izin bersangiz amakingiz Abbosdan tavon puli olinmasin. Janobimiz bu taklifni keskin rad etdilar. Vallohi, boshqalardan qanday to'liq olingan bo'lsa, bu kishiga ham birday munosabatda bo'linglar, dedilar. Ikkinchi kitob bitdi.